Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Bugun seminarimiz uchun bir dolzarb mavzuni tanladik. Bu autizm holatidagi bolalar, autizm holatidagi bolalarni to'g'ri tarbiya qilish, ularni sog'lom bolalardan farqi, bog'chaga beradigan bo'lsak, adaptatsiya jarayonlaridagi bo'ladigan muammolar va biz pedagog, ota-ona sifatida buni oldini qanaqa ola olamiz va ularga ham tarbiya berib jamiyatimizga moslashib, o'zimizga o'xshagan insonlar qatorida ko'rishimiz mumkinmi? Shu kabi masalalarga, ya'ni oydinlik kiritamiz va qolaversa autizm holatidagi bolalarni alohida taomnomasiga ham to'xtalib o'tamiz, chunki bu ham juda ham muhim jihat deb bilamiz. Autizm nima? Keling shundan boshlaylik. Autizmni ko'pchilik kasallik deb tushunadi. Autizm holatida tug'ilgan bolalarni bular kasal bolalar, bularga alohida yondashuv, doktor nazorati va hattoki men eshitganim bugungi kunda davolovchi protseduralar ham o'tkazilishi kerak degan tushunchaga ega ko'pchilik. Chunki oxirgi adashmasam 3-4 yil davomida autizm so'zi ommalashib ketdi va tabiiyki bizani mentalitetimizda bu so'zni har xil qabul qilishni boshladi. Kimdir vahimaga tushdi, kimdir noto'g'ri tushuncha ta'sirida qoldi, misol uchun kimdir noto'g'ri yo'nalishda, masalan farzandi o'sha holatda bo'lsa ham noto'g'ri yo'nalish, noto'g'ri tanlangan uslubdan foydalangan holda farzandini hattoki holatida salbiy o'zgarishlar borligini ko'rishni boshlashdi. Keling, xush kelibsiz. Shu sababli autizm nimaligini o'zi bilib olishimiz kerak. Oddiy sodda qilib tushuntiraman. Autizm holatidagi bolalarning miyasi biznikidan farqli ravishdagi miya. Hamma insonlarning miyasi bitta strukturada bo'lsa, ularniki boshqacharoq strukturada rivojlanadi. Bizaga o'xshagan oddiy inson, bizaga o'xshagan qo'l, oyog'i, fikrlashi, hatto emotsiyalari, his-tuyg'ulari ham bor, faqat biznikiga o'xshab ishlamaydi. Ya'ni o'zgacha bolalar, quyoshli bolalar, boshqacha bolalar deb atashga odatlanganmiz. Yana ham tushunarli sodda tilda aytadigan bo'lsam, biz hammamiz insoniyat, deylik bog'chadagi bolalar qora qarg'achalar bo'lsa, autizmlar oq qarg'achalar. Shunaqa deb tushunsak bo'ladi. Hech eshitganmisizlar shunaqa iborani? Belaya varona deyishadi. Sen o'zgachasan degani. Bolalar ham xuddi shunaqa. Autizm holat. Ular ham qarg'a, faqat oq rangli qarg'acha. Bizaga o'xshab, qarg'alarga o'xshab karillaydi, faqat rangi oqda. Xuddi shunaqa autizm. Shuning uchun ham autizm bu kasallik emas, autizm bu bolani holati deb ataganmiz. Chunki kasallik demasligimizni hozir isbotlab ham o'taman. Bizda bitta video qo'yganimizda juda ham ko'p bahs murozalarga sabab bo'ldi. O'sha videodan keyin o'zi aslida seminar tashkil qilishga harakat qildik. U yerda shunaqa fikrlar borki, nimaga asoslanib kasallik emas deyapsiz? Autizm holatidagi farzandimni tarbiyalab, maxsus kurslarda o'qidim va xohlasanglar onalarga ham yordam beraman degan so'zlar bo'lgan, reklama qilish maqsadida nimalar deyishmaydi deb ham maqsad qilgan. Aslida bog'chamizni alhamdulillah statusi yaxshi, reklama qilishga aynan autizm orqali reklama qilishga ehtiyojimiz yo'q. Maqsad onalarga to'g'ri tushuncha berish va autizm holatidagi bolalarni urovingga, ya'ni natijaga olib chiqish. Shu maqsadda biz bu seminarda tashkil qildik. Demoqchimanki, nimaga autizm kasallik emas? Chunki autizmni analizlar topshirish orqali aniqlamaymiz. Ya'ni tibbiy ma'lum bir kasallikni aniqlamoqchi bo'lsangiz, tibbiy deylik o'sha kasalliklarga analiz topshirasiz, ya'ni qon tahlili deylik, boshqa tahlillarni topshirasiz. Autizm tahlillar orqali, analizlar topshirish orqali aniqlanmaydi. Autizm holatidagi bolani MRT qilish, ya'ni boshini, miyasini MRT qilish orqali ham autizm holatida ekanligini aniqlashda iloji yo'q. MRTda hamma sog'lom bolalarning umumiy miya holati qanaqa bo'lsa, autizm holatidagi bolalarning ham miya faoliyati holati xuddi shunaqa bir xil ko'rinishda bo'ladi. Faqat u miyada kechayotgan neyron o'zgarishlarni xilma-xilligini nevropatologlar, ya'ni kuchli mutaxassislar aniqlik kiritadi. U ham bo'lsa, ota-onasi bilan suhbat, autizm holatidagi bolalarni kuzatish va logopedik nutqdagi, ya'ni o'zgarishlarni tahlil qilish orqali tashxis qo'yishi mumkin va autizm holatidagi bolani 2 yoshgacha hech kim tahlil qo'ya olmaydi.
2 yoshdan 3 yoshgacha ayni davri autizm holatidagi bola deb aytilishiga sabab bo'lishi kerak bo'ladigan vaqt. Tug'ilganda uni autizm ekan deb hech kim ayta olmaydi. Chunki boya aytgandek, qon tahlillari orqali, kuzatuvlar orqali, maxsus bir MRT naqalar orqali aniqlab bo'lmaydi bu holatni. Bu holatni bola 2 yoshdan oshgandan keyin, jamiyatga qo'shila boshlagan vaqtda, muloqotga kirishgandan keyin aniqlash mumkin. Ya'ni kuzatuvlar orqali. Va yana bitta sabab kasallik emas deyishimga, autizm davolanmaydi. Oxirigacha tuzalib ketmaydi. Ma'lum bir kasallik, deylik, shamolladingiz, davolanadi 7 kundan keyin. Deylik, 5 kundan 7 kungacha ORZni davolashimiz mumkin. Sariq kasalligini 35 kungacha karantinda saqlab, maxsus o'quv dorilar orqali davolashimiz mumkin. Va hatto miya bilan bog'liq ayrim STVG, ZPR deylik kasalliklarni maxsus medikamentozlar orqali davolaganimizda maxsus bir vaqtdan keyin u ham davolanadi, u ham iziga tushib ketadi. Lekin autizm holati oxirigacha davolanmaydi. Chunki bu kasallik emas, bu holat. Buni biz ona sifatida, pedagog sifatida, tarbiyachi, mutaxassis sifatida qabul qilishimiz kerak u bolani. Ya'ni biz endi uni kasallikmi, kasallik emasmi, nima qilsak tuzaladi, deylik, oq qarg'achamizni qora rangga bo'yashga harakat qilmasligimiz kerak. Oqni oqligicha qabul qilib, uni ham o'zimizni safimizga qo'shishimiz va maksimal darajada mehr berishimiz kerak. Oddiy qilib aytganda. Demak, bizani diqqatimizni qaratadigan narsa, u bola o'zini deylik noqulay his qilmasligi uchun, o'zini boshqacha his qilmasligiga sharoit yaratishimiz kerak. Ya'ni uni ham qabul qilamiz, unga ham sabr bilan tarbiyasida yondashamiz va uni ham jamiyatga moslashga yordam beramiz. Men shu aytib o'tgan 3 ta sababim autizmni kasallik emas deyishimga asosiy sabab o'zi va bugungi kunda ham olimlarni tasdiqlagan o'sha professorlarning fikri, autizm bu kasallik emas. Autizm holatidagi insonlar nafaqat hozirgi kunga kelib bor, balki ular tarixda ham bo'lgan aslida. Masalan, mana men degan kuchli rassomlar, kuchli psixologlarning ayrimlari ham autizm holatidagi insonlar hisoblanadi. Bu bilan demoqchimanki, autizm holatidagi bolalarning o'zgachaligi ularning qobiliyatidan, ya'ni ular juda ham qobiliyatli bolalar hisoblanadi. Aslida ularning o'zining ichki dunyosi bor. Ular dunyoni boshqacha rangda ko'radi va qabul qiladi va shunga harakat qiladiki, nimadir yaratishga. Aksariyat bo'ladigan katta o'zgarishlar, yangiliklar autizm holatidagi insonlar tomonidan o'zi o'ylab topilgan va bugungi kunda mashhur ham. Va autizmni qanaqa, autizm o'sha holatidagi bolalarni qanaqa qilib aniqlaymiz degan savolga, deylik, farzand 2 yoshga bola to'ldi, uni mutaxassislarga olib borishadi. Birinchi o'zi asosiy belgisidan biri bolani kontakti yo'qligi. Masalan, sizlarga gapirayotganimda uzoq muddat 2-3 sekund qarab ko'zingizga gapirishim mumkin. Autizm holatda o'sha zritelniy kontakt deyiladi, shu narsa yo'q. Ya'ni bizning nazarimizda u bizga e'tibor bermayapti, eshitmaydi deb o'ylaymiz. Ko'pchilik ota-onalar mana shu 2ga kirib ulgurmagan bolalarida sezadi, chunki ona sezadi, ona ko'proq bola bilan birga bo'ladi. Ona qulog'ida, ya'ni eshitish tizimida muammo bor ekanmi deb o'ylaydi. Birinchi o'zi qo'rquvlar shundan boshlanadi, chunki e'tibor bermayapti, eshitmayapti, chaqirganimda qaramayapti. Kontakt yo'qligida o'zi aslida mana shu birinchi ilk belgisi hisoblanadi. Keyingi belgisi nutqi chiqishida kechikishi. Autizm holatidagi bolalarning nutqida muammo bo'ladi, chunki ular emotsiyalarini boshqara olmaydi, emotsiyalarini tushuntirib bera olmaydi va o'zini aurasida, ya'ni o'zini qobig'ida o'ralib qolgani hisobiga muloqotga kirishishga xohish kamroq bo'ladi. Ya'ni atrofdagilar bilan birga normal sog'lom deylik o'sha bola, normal bola 2 yoshdan keyin muloqotga kirishishni boshlaydi. Autizm holatidagi bolada bu narsa kuzatilmaydi, chunki unga atrofdagilar bilan muloqot qilish qiziq emas, uni xarakteri shunaqa, u o'zi bilan o'zi rivojlanishni yaxshi ko'radi. Ya'ni o'zi o'ynaydi ko'proq, o'zi harakat qiladi. Ko'proq autizm holatidagi bolani yakka tartibda burchak-burchakda bir ish bilan uzoq muddat band bo'lib o'tirganini ko'ramiz. Mana bu haqiqiy
haqiqiy autizm holatidagi bola. Gapirmasligi, kontakt yo'qligi, muloqotga kirishmasligi va tengqurlari bilan birga o'ynamasligi haqiqiy belgilari. Endi kuzatiladiki, autizm holatidagi bolada, ya'ni autizm holati bilan boshqa kasalliklar qo'shilib kelganda, deylik agressiya, urushqoq, baqirib, deylik jarohat yetkazib, deylik tishlashi mumkin, hech kimni eshitmasligi mumkin, mana shu holat bilan kelishi mumkin. Lekin endi bu autizm deyilmaydi. Autizm holatidagi bolalarda agressiyani rivojlanishi deyiladi. Yoki autizm holatida ZPR, deylik, o'sha anaqani kechikishi, aqliy anaqasini rivojlanishini kechikish holatlari bo'ladiki, unda o'zini boshqacha tutadi. O'shanda ko'pchilik mana shu joyda bizada adashishadi, tushunchaga ega bo'lishmaydi. Chunki mutaxassis to'g'ri tashxis qo'ymagan va to'g'ri aniqlamagan bo'ladi. Ularda autizmni bitta so'z bilan aytib olishadi. SDVGni ham, ALLni ham, RASTni ham, ZPRni ham, ZRRni ham autizm deb yuborishadi. Aslida negizida autizm bo'lmaydi. Agar farzandingizni nutqi kechikayotgan bo'lsa, lekin unda sizda kontakt bo'ladigan bo'lsa, shunchaki nutqi kechikayotgan bo'lsa, bu autizm degani emas. Agar farzandingizda deylik tarbiyasida o'zgarishlar bo'layotgan bo'lsa, ya'ni sho'xlik qilayotgan bo'lsa, o'zini o'zgacha tutayotgan bo'lsa, bu ham autizm degani emas. Autizm bolani 3 ta asosiy belgisi bor. O'zi bilan o'zi ovora, ya'ni o'z tengqurlari bilan o'ynamaydigan, asosan o'zi o'ynaydigan va qolaversa kontakt ushlamaydigan, nutqida kechikish bo'lgan bolalar. Ba'zi bir autizmlarda hatto shunaqaki, hamma gaplarni biladi, tushunadi, eshitadi, faqat gapirmaydi. Hatto gapirishi ham mumkin. So'zlarni chiroyli talaffuz qilib, har bitta harfni chiqarib aytishi ham mumkin. Faqatgina u bolalarda o'sha gapirmaslik, boya aytganimdek, kontakt qilishga, muloqot qilishga xohish yo'qligidan bo'ladi. U ham o'zi tabiiy hol, uni o'zi xohlab qilmaydi. Miyasi shunaqa boshqaradi u bolani. Shundan kelib chiqadi va autizmni yana bitta anaqasi bor. Juda ham qattiq yorug'liklarga ta'sirchan bo'ladi u bola, hatto shovqinlarga ham. Ya'ni tinchlikni, xotirjamlikni, deylik, o'sha yolg'izlikni ko'proq yaxshi ko'radigan bolalar bo'ladi. Asosiy xarakteri shunda. Endi autizm holatidagi bolalar, boya aytib o'tganimizdek, o'zgacha bolalar dedik. Demak, tabiiyki bularni o'zi tarbiyasi ham, moslashuvi ham, jamiyatga moslashuvi ham, muloqotga kirishishi, nutqini rivojlanishi ham o'zgacha uslubda bo'ladi. Masalan, pedagogikada men o'ylaymanki, aksariyat ota-onalarimiz, onalarimiz xabardor. Pedagogikada ma'lum bir standart bor, uslublar bor, metodikalar bor. Endi bularni autizmga biz moslashimiz kerak, agar unga yordam bermoqchi bo'lsak, birinchi navbatda. Ya'ni biz pedagogikani hech bo'lmaganda ilk fundamentidan xabarimiz bo'lishi kerak. Ona sifatida ham pedagoglar endi tabiiy hol talab qilinadigan narsa. Autizmni tashxislash haqida boya gapirdim. Demak, o'sha autizmni maxsus mutaxassis 2 yoshdan keyin agar ona sezadigan bo'lsa, bolasida ma'lum bir o'zgarishlarni, o'sha diqqati yo'qligini, nutqi kechikayotganini mutaxassisga uchrash kerak. Bu albatta bolalar nevropatologi va psixiatr tashxislaydi aslida. Bog'chada psixolog va qolaversa tarbiyachi tashxis qo'yish huquqiga ega emas. Hatto onani o'zi ham, o'zi tuqqan farzandiga onani o'zi ham autizm tashxis qo'yish huquqiga ega emas. Chunki bu ham nima deydi, davlat qonunchiligi tomonidan, ham boshqa anaqalarning maqsadida joriy qilingan. Bu aslida o'zi bolani himoyasi va bolani huquqlarini himoya qilish nuqtai nazaridan autizmni faqat mutaxassis tashxis qo'yadi. Nevropatolog, nevropsixiatr tashxis qo'yadi va pediatr. Agar bolaga o'sha tashxis qo'yilgandan keyin u tashxis kuzatuv orqali maxsus o'sha nevropatolog va psixiatr xonasida bo'lib o'tadigan maxsus sensorik logik o'yinlar orqali tashxis qo'yiladi. Bu endi analizlar topshirilmaydi, faqat o'sha nevropatolog, neyropsixolog, nevropsixologlar o'zini xonasida bola bilan bir necha kun mobaynida
kuzatish orqali maxsus sensorik va logopedik logik o'yinlar o'ynash orqali bolani kuzatish orqali tashxis qo'yadi. Endi bolaga bu tashxis qo'yilgandan keyin bolani ota-onasi tabiiyki tushkunlikka tushishni boshlaydi. O'sha birinchi xato mana shu yerda kelib chiqadi o'zi. Bolani onasi va otasi u uchun ideal va o'sha o'rnak oladigan shaxs bo'lganini hisobiga birinchi navbatda ona o'ziga kuch topib buni qabul qilishi kerak. Ya'ni, ha, mani bolam autizm ekan, holatida ekan, demak, birinchi o'zi xursand bo'lish kerakdir, deb motivatsiya berayotgim keladi shu joyda onalarda. Farzandingiz o'zgacha bir xilliklarni ichida o'zgacha bo'lishni o'zi ham bir baxt qaysidir ma'noda. Chunki bizda shunaqa odat qabul qilmaslik odati bor. Lekin standartlarni kim qo'ygan, o'zi kimni haqqi bor standartlar bo'yicha talab qilishga degim keladi ba'zida. O'shanda onalarga aytaman, xursand bo'ling, farzandingiz o'zgacha, demak unga o'zgacha siz shunaqa farzandni onasi qilib tanlanibsizmi? Demak, sizda aynan kuch bor bu bola bilan ishlash uchun va bu bolani jamiyatga moslashtirish uchun. Qolaversa, aynan siz faqat yordam bera olasiz bu bolaga jamiyatda o'zini o'rnini topishga. Mana shunaqa degim keladi va ona birinchi navbatda sabr bilan zapasatsa qilib olish kerak, chunki katta sabr talab qilinadi, bardosh talab qilinadi bu onalardan. O'zi emas, oddiy bolalar chunki gapga tushunadi, bular gapga tushunishi qiyinroq. Hozir podrobno yana gaplashamiz bu haqida. Ona qabul qilib, ona yaxshi ko'rib, ona bel bog'lagandan keyin bu bola bilan ishlashga va bu bolaga yordam berishga atrofda hamma onaga yon bosadi. Agar ona qo'rquvga tushib, onada ikkilanish bo'lib, onada noto'g'ri tushuncha bo'lsa, ona bolaga yordam bera olmadimi? Tabiiyki hech kim, hatto mutaxassis ham yordam bera olmaydi onaga. Ona to'g'ri yondashuvdan ish boshlasa, bolani qabul qilishdan ish boshlasa, keyingi etap bu bog'chadan yordam so'rash. Chunki bolani birinchi ilk jamiyati bu bog'cha hisoblanadi. Agar hozir aytib o'taman, ko'pchilik aytdi, autizm holatidagi bolalarni bog'chaga berish mumkinmi? Albatta mumkin. Davlat tomonidan qonunchilikda cheklov qo'yilmagan. Shizofreniya, ya'ni aqliy ayrim nosog'lom bo'lgan bolalarni faqat bog'chaga, ya'ni sog'lom bolalarni orasiga olmaslik huquqiga egamiz. Autizm holatidagi bolalarni, ZPR, ZR, STVG holatidagi agressiv bolalarni olishimiz mumkin. U tarafdan agar biz hozir olmaymiz deydigan bo'lsak, biz jinoiy javobgarlikka tortilamiz. Shuning uchun autizm holatidagi bolalar ham bemalol bog'chaga chiqishi, o'sha bog'chaga moslashishi, ya'ni jamiyatga moslashishi va muloqotga kirishi va qaytanga davlat bu o'zini ishiga vijdonan va to'liq yondashayotgan pedagog mutaxassislarni qo'llab-quvvatlaydi ham hatto. Chunki bizani jamiyatimizga u bola keldimi, biz uni itarib qo'yishga haqqimiz yo'q. Unga yordam berishimiz kerak, o'sib unishi, bilim va tarbiya olish uchun. Ular boshqa bolalar singari tarbiya ham oladi, ta'lim ham ola oladi. Bu narsaga yetarli darajada imkoniyati ham bor. Faqat to'g'ri yondashuv orqali bunga erishamiz. Sog'lom bola bilan autizm holatidagi bolaning tarbiyasidagi farqi to'g'risida suhbatlashamiz. Tarbiya asosan biz bolalarda, maktabgacha yoshdagi bolalarda, ya'ni 2 yoshdan bolani bog'chaga beradigan bo'lishsa, ota-onalar 6 yoshgacha bola bog'chada bo'ladi va bu bog'chada ilk ko'nikmalari shakllanadi. Ilk ko'nikmalarga agar tarbiya haqida gaplashadigan bo'lsak, salomlashish odobidan tortib, kunlik o'sha o'z-o'ziga xizmat qilish yokida o'sha dasturxon odobi, mana shu kabi odoblarni shakllantirishda bog'chani vazifasi, ya'ni o'rni juda ham katta. Agar biz sog'lom bolalarga deylik, odatdagidek boshqa bolalarga tarbiyani muntazam ravishda takrorlash, tushuntirish, umumiy metodikalardan foydalanish orqali, o'yinlar, ya'ni rollik, syujetli o'yinlar orqali o'rgatadigan bo'lsak, autizm holatidagi bolalarga bosqichma-bosqich, qadamma-qadam, kichik qadamlardan boshlab o'rgatishni boshlashimiz kerak tarbiyada. Misol uchun, biz bolalarga qo'lini yuvishni o'rgatamiz. O'zimizni bolalarimizga, deylik, bog'chadagi boshqa bolalarga qo'limizni tozalab yuvishimiz kerak. Qo'limizda mikroblar bo'ladi, deylik, misolda keltiraman. Shu uchun sovunlab yuvamiz va yaxshilab oqar suvda qo'llarimizni chayib olamiz, keyin qo'limizni artamiz dedik.
bo'ldi, bola shuni eslab qoladi va har ko'rganda bu narsani takrorlaydi. Autizm holatidagi bolalarga esa sovun bilan tanishtiramiz, suv bilan tanishtiramiz, qo'lni sovunlab yuvishni o'rgatamiz, chayishni o'rgatamiz va bu bosqichma-bosqich bo'ladi. Buni har safar takrorlashimiz kerak va qolaversa rasmli, ko'rgazmali qurollar orqali tushuntiramiz bolaga. Ya'ni bolada faqat u bolada so'zda emas, chunki uni diqqati bo'lmaydi sizda devorga osilgan katta yaxlit ko'rinishdagi rasmlar ko'rinishda bolaga tushuntiramiz. Mana shu holatdagina u ko'rib qabul qiladi. Ya'ni autizm holatidagi bolalar ko'proq eshitish orqali emas, ko'rish va his qilish orqali asosan qabul qiladi. Tarbiya uslubini tushuntirib o'tdim va autizm holatidagi bolalarni bog'chaga olib kelinadigan bo'lsa, birinchi birdaniga biz umumiy bolalar guruhiga qo'sha olmaymiz. Umumiy alohida shug'ullanishimiz kerak u bolalar bilan 6 oy mobaynida. Ya'ni bu vaqt talab qiladi, 3 oydan 6 oygacha. Hozir bu haqida oxirida ham aytib o'taman. Mana shu vaqt mobaynida bolani tayyorlab, keyin umumiy guruhga qo'shishimiz kerak. Aynan bu autizm holatidagi bolaga nagruzka va stress bo'lmasligi uchun. Nimaga? Chunki boya aytganda autizm holatidagi bolalar sekinroq qabul qiladi. U bola avval bog'cha muhitiga o'rganish kerak. Tarbiyachi, ya'ni tarbiyachi sifatida, opa sifatida boshqa bolalar qabul qilsa, autizm holatidagi insonlar mutlaqo begona shaxs sifatida qabul qiladi uni. Bu begona shaxsga moslashguncha, o'rganguncha, qabul qilguncha vaqt kerak bo'ladi va har bir autizm holatidagi bolalarni o'ziga xos bu vaqt. Kimdir 3 oyda moslashadi, kimdir 6 oyda moslashadi. 6 oydan keyin bog'chaga, boshqa guruhga qo'shganimizdan keyin autizm holatidagi bolalarda ham yaxshi ijobiy o'zgarishlar ko'ra boshlaymiz. Sog'lom bola bilan autizm holatidagi bolalarning bog'chada adaptatsiya jarayonini shu yerda aytib o'taman. Sog'lom bolada adaptatsiya qilish uchun 2 oydan maksimum 3 oygacha deylik, adashdim, kechirasizlar, 2 haftadan 3 oygacha vaqt kerak bo'ladigan bo'lsa, maksimum eng injiq, eng kaprizni, xarakterli bolalarimiz ham 2,5 oyda bog'chaga moslashadi adaptatsiyaga. Autizm holatidagi bolalarga esa ancha vaqt kerak bo'ladi. Boya aytganimdek, birinchi bog'chaga kelgan kundan ko'p bolalar soni bor guruhga biz ularni qo'shib qo'ya olmaymiz. U yerda o'zini noqulay his qilishi mumkin. Shu sababli autizm holatidagi bolalar maksimum 10 tagacha bo'ladigan bo'lsa, bitta xonada mana shu bolalar bilan ishlab turib, birin-ketin ularni umumiy guruhga qo'shishimiz kerak. Umumiy guruhga qo'shishimiz shart ham, chunki ko'pchilik ota-onalarda mana shu yerda aytib o'taman birdan savol tug'iladi, nimaga men o'z bolamni rivojlanishini xohlayman, siz esa hamma autizmli o'sha holatdagi bolalar bilan qo'shdingiz, sog'lom bolalarga qo'shilmasa qanaqa qilib jamiyatga moslashadi deyish mumkin. Bu tabiiy savol, bunaqa savol bo'lishi o'zi kerak ham. Ma'lum bir vaqt mobaynida deymiz onalarga shu payt, chunki u bola nima deydi? Moslashish kerak avval bog'chaga, bog'cha hududiga, bog'chada bo'layotgan ilk ko'nikmalari shakllangandan keyin sog'lom bolalarni guruhiga ko'chiriladi. Mana shundagina unda keyin muloqot. Demoqchimanki, autizm holatidagi bolani deylik 2-3 yoshda bo'ladimi, uydan olib kelib birdaniga muloqotga kirita olmaymiz. Uni muloqot qilishigacha bo'lgan bir proseslar bor, unga tayyorlashimiz kerak bolani. Boya aytganimda ilk ko'nikmalarni shakllantirish, atrof muhitga moslash, begona muhitga moslash, begona insonlar bilan hatto kirishimchanligini. Hatto mana mashg'ulotlar qo'yiladi bog'chada. Boshqa bolalar uchun deylik, bir kun mobaynida, masalan, hozir dars jadvalini tuzganimizda maksimum 3 ta mashg'ulot bo'lib o'tadi. 3 ta mashg'ulot, ya'ni boshqa o'qituvchi tomonidan. Qolgan mashg'ulotlar o'zini tarbiyachisi tomonidan bo'ladi. Endi tasavvur qiling, bir kunni o'zida bola 3 ta yangi inson bilan to'qnashadi. Odatiy bolalar uchun bu normal holat. Ular o'rganib, ko'rib yuribdi bu narsani. Autizm holatidagi bolalar qabul qilish uchun bittadan tanishtirishimiz kerak. Boya qo'l yuvish protsessini qadamma-qadam qilganimizdek, boshqa mutaxassislar, ya'ni mashg'ulot o'tadigan mutaxassislar bilan ham bir marta qilib tanishtirib o'tishimiz kerak. Shu sababdan u guruhda birinchi o'zi
ikkita deylik o'sha assistent ishlasa, bitta psixolog albatta ishlashi kerak u guruhda. Boshlanishiga 6 oydan keyin, ya'ni sog'lom bolalar guruhiga o'tgandan keyin tabiiy o'sha tarbiyachilar, qo'shimcha mashg'ulot o'tadigan ustozlar bilan birga ishlaydi. Boshlanish davrida ular ham mashg'ulotlarga qatnashadi, ya'ni o'sha gimnastika, suzish, logoped, deylik massaj mashg'ulotlari, bular juda ham kerak ular uchun, ya'ni fizический, jismoniy sog'ligini ham ushlab turish maqsadida. Keyinchalik esa qolgan mashg'ulotlar birin-ketin asta-sekin qo'shiladi. Chunki mashg'ulot orqali biz ularni baribir aqliy rivojlanishini ushlab tura olamiz, ya'ni rivojlantira olamiz. Adaptatsiya jarayoni deylik, men maslahat berardimki, o'zi boshqa bolalarda ham shunaqa maslahat berganman, lekin autizm holatidagi bolalarni birinchi haftasi imkoni qadar onasi bilan ko'proq birga kelib, o'sha xonada deylik, 5-10 minut deylik birdan tashlab ketmasdan, ba'zida sog'lom bolalar ham yig'lab qoladi, olib kirib ketamiz, ovunadi tez. Bularga bunaqa stresslar, yangilik holatlari imkon qadar bo'lmasligi kerak autizm holatidagi bolalarga. Yaxshisi ona birga kirib xonaga bola bilan birpas o'ynab turgandan keyin chiqib ketib, chalg'ib qolganda, o'zi autizm holatidagi bolalar unaqa nima deydi, muammo tug'diradigan bolalar emas. Ba'zida onalar o'ylaydi, emotsional bog'liq emas menga bolam, bemalol mensiz ham anaqa qilib ketaveradi deydi. Biz shunaqa deb o'ylaymiz. Ular prosta bu narsalar emotsiyalarni ko'rsata olmasligidan bo'ladi aslida. Masalan, tarbiya haqida gapirar ekanmiz, o'sha autizm holatidagi bolalarda deylik qabul qilish, fikrlash yokida o'sha hissiyotlarini ifoda qilish odatiy bolalarnikidan ancha farq qiladi. Ular his qiladi og'riqni, deylik xursandchilikni yoki yangiliklarni, faqat ularni emotsiyada ifodalab bera olmaydi. Ya'ni oddiy bola jahli chiqsa nimanidir otib borib jahl qilish mumkin, gapirishi mumkin. Ba'zida bo'ladi bola, siz menga yoqmayapsiz, noto'g'ri qildingiz, ya'ni fikrini aytadi ular tilda. Autizm holatidagi bolalar bu narsani ayta olmaydi, lekin bu degani bular u narsani his qilmadi degani emas. Ko'pchilik adashadi. Autizm bolalarda hissiyot bo'lmaydi. Demak, ular erta katta hayotga qadam qo'yganda nahotki oila qura olmasa degan savol ham ko'pchilik ota-onalarimiz tomonidan bo'ladi. Ular tomonidan ham insonlarga mehr qo'yadigan, sevib yashaydigan, oilani juda ham chiroyli olib boradigan shaxslar yetishib chiqadi. Faqat ular bilan yoshligida o'sha hissiyotlari bilan to'g'ri ishlansa, hissiyotlarini, emotsiyalarini o'rganish, qabul qilish va ularni aytib ko'rsatib berish bilan to'g'ri ishlansa, u bolalarni ham odatiy bolalardan hech ham farqi bo'lmaydi. Ya'ni ular ham sevadi, ular ham mehr qo'yadi, ular ham faqat ko'rsata olmaydi ular bu narsani. Bemalol. Bering. Mani uyimda o'zi autizm bor. O'zimni bolam bor, sog'lom. Bu autizm bolaga bir muddat birga yashashimizga to'g'ri keldi. Onalar aytibdilar, xosiyat, mana o'g'lim hamma narsani juda chiroyli qabul qiladi. Masalan, biz hozir konfet yeysang, onaqa oqaysan konfet beramiz. Sen o'tirib tursang, hozir konfet beraman deb ketadi-ku, aldab ketamiz-ku. Bolalar okey deydi. Lekin bola ishonardi. Ular juda samimiy bo'ladi. Ular keladi, ular bezish narsasi sizni uqlaydi, quchoqlaydi, rostdan. Hech narsa kutmaydi-da. Shunaqa. Beg'ubor, o'zgacha, nurli bolalarda bekor, quyoshli bolalarda bekorga aytmadik. Shunaqa. Bog'chada shunaqa deylik. Endi bu tomondan olib qaraylik. Hozir bog'cha paytida bolaga esdan chiqib qoladi. Bemalol. Mani bolam sog'lom. Hamma onalardek ana holga chiqish mumkin. Nimaga endi men sog'lom bolamni bog'chaga berib olmanda, autizm bola kelyapti, sog'lom bola undan qanaqa ko'chiradi-ku deydi. Lekin shu paytgacha har doim aytardim. Nimaga autizm bolalardan emas, ular qo'shish kerak-ku. Albatta. Bog'chaga anaqa qilish kerak, ham rivojlanish kerak. Lekin bir muddat yashadim autizm bola bilan. O'zim bolamga 2 yoshda rasm tashib qo'yishdi. Men u bolani unaqa onalar ishonadi, biladi. Unaqa emas dedim. U bola bilan autizm bilan birga yashadik. Hamma vrachlarga olib yurish davomida o'g'limni ham yonimda olib yurganimda aytishdi. Hamma vrachlarga aytishdi. Xavotir olmang, siz bolangiz sog'lom ekan, lekin ko'chirishi mumkin. Kopiruydi u. Masalan, nabrot autizm mani bolamdan sog'lom boladan ko'chirsa bu zo'r, sog'lom bola. Lekin sog'lom bola autizmdan ko'chirishi mumkin. Men aytdim, ko'chirmaydi. Ishoning, men ishlay olmayman. Chunki anaqa mutaxassisman. Ko'chirmaydi, men ishlayman. Lekin adashadi. Masalan, qaysi?
ana autizm bolalar ovoz chiqaradi. Du, ji, o'zini dunyosi bo'ladi. Ranglarni bir tekis qilib tahlil qilib, doimiy bo'lish narsa. Mana bolam sog'lom bola bilasiz. Yoyib tashlaydi. Mana bolalar xuddi shu autizm qoidalarini qaytarishadi. Gapirib kelayotgan, mana u bolani o'g'limni gapirishga deb chiqaryapman-da. U bola gapirmayapti, mana o'g'lim unga kopirovать qilyapti-da. Ana du, ji, to'g'ri gapir. Nima so'rayapsan desam, pul qo'li bilan to'g'ri. Nima xohlayapsan? Nima что хочешь? Кушать будешь там? Tarbiyalasini olib kelib beradi, autizmga o'xshab. Ma'lum bir muddat bola ichida men juda qo'rqib ketdim, что uni autizm odatlarini mani o'g'lim ko'chirishga boshladi. Foyda oldi. Yo'q, nima qilamiz? Men ishim ani bola ham mana foyda iltimos toping, hozir sog'lom bolaman. Kasal bo'lib qoladi hozir bunaqada. Yo'qotadi men shuncha ishlayotgan narsalarning foydasini. Bog'chada bu narsa qanaqa bo'ladi? Qarang. Bu savolida endi sizni bolangiz bitta, autizm holatidagi bola bitta, ikkitasizdan. Bog'chada birinchisi siz onasiz. Ona instinkti nuqtai nazaridan, ona mehri nuqtai nazaridan siz ko'proq bolangizga yon bosasiz. Bog'chada tarbiyachi, bog'chadagi bolalar mani bolam emas. Tabiiyki men hamma bolaga xolisman. Tabiiyki bu bolani ham, bu holatdagi bolani ham bir xil ushlash meni maqsadim va tarbiyachi pedagog sifatida meni maqsadim bu bolalar autizmga deylik taqlid qilish emas, autizm holatdagi bolalarni bu holatga taqlid qilish. Bunga men maxsus metodlar orqali erishaman. Ya'ni sizda yaxshi ko'rishingiz, qabul qilishingiz, to'g'ri anaqada maqsadda u bolani olib deylik o'sha birga yashashingiz normal holat. Faqat mana shu yerda to'xtab qolgansiz siz. Birinchidan ona bo'lganingiz, rivojlanasiz. Birinchidan ona bo'lganingiz, o'zingizni bolangiz bitta bo'lgani, ya'ni yana ham tushuntirish maqsadida autizm bolalar sizlarni yenggan. Deylik, sizlar autizmni yengishinglar kerak. Bizda bog'chada bolalar ko'pligi hisobiga, ya'ni bizda bolalarga o'nga aytamiz, bunaqa qilishga. Mana siz aytdingiz-ku, dema. Tilingda ayt, so'z bilan ayt, olib borma, o'zing olib borib qo'y deb ayt dedingiz-ku bolangizga. Siz uni autizmga ishlatishingiz kerak. Autizm shunaqa qiladi, u bilan ham ishladik. Mana u sog'lom o'g'lim, neyropsixolog, endi pastda bir deyishgandan keyin qo'rqib, hamma narsa bilan ishlaydi. Rassomchilik, art terapiya bilan ishlaydi, neyropsixolog bilan ishlaydi, o'zim qo'shimchalarga olib boraman, sportlarga olib boraman. U bolani ham mana shunaqa logopedik olib boraman, neyropsixologlarga olib boraman. Lekin baribir u bolani aytganingizni bittada chiqarib olamiz. Yo'q, bittada chiqara olmaysiz, albatta, vaqt kerak bo'ladi. Sabr qilayotgan davomida bu bola tezroq rivojlanadi. Undan tortilyapti-da. Tushunarli. Sizda mana shu yerda metodik o'sha tushuncha bo'lishi kerak. Endi metodika bu uslub deyiladi. Bitta emas, bir nechta uslublardan foydalanib ko'rishingiz kerak. Aksincha o'sha autizm holatidagi bolalar bunga taqlid qilishni o'rganish kerak. Agar bunga taqlid qilmayaptimi, bunday emas, sizda bo'ladi-da. Chunki siz nimadir qila olmayapsiz, o'sha o'xshamayapti, balans ushlay olmayapsiz. Sizda boshlangani, o'sha jarayon boshlangani aniq. Ya'ni o'sha proses boshlangan, proses noto'g'ri tus olgan. Sizni farzandingiz bu holatdan aniq qilgan. Onaligingiz ham ko'proq. Mana bitta уже tushkunlikka tushib, anaqa bo'ldingizmi? Onani emotsiyasi, onani holati tabiiyki bolaga o'tadi. Bola bir marta чувствовать qildimi, что u ustun kelganni, bo'ldi, orqaga sal qaytishi sal qiyinroq. Boya aytganda autizm holatidagi bolalarga bosqichma-bosqich, etapma-etap tushuntiramiz. Ilk ko'nikmalarini shakllantirganimizdan keyin, fundament bo'lgandan keyingina sog'lom bolalarga olamiz dedim. Buni o'ziga xos sababi bor. Nimaga? Hozir aytganimizdek, autizm bola uydan kelsa, to'g'ridan-to'g'ri sog'lom bolalarning orasiga qo'ya olmaymiz ularni. Chunki sog'lom bolalarimiz taqlid qilishi mumkin. Lekin aslini olib qaraganda, mana bugungi kunda bog'chamizdagi aksariyat bolalar, 3 yoshlilarni aytmayman, 3 yoshdan yuqori bolalarimiz ancha tartibli, tarbiyali. Hatto bog'chamizda shunaqa bola bo'ldi, mana tarbiyachining o'zlarining guruhlariga keldi. 2-3 ta bog'chaga yura olmagan, urgan bolalarni tarbiyasida nuqsoni bor endi. Birinchi kun kelganda bizani bolalarimiz, men kirib chiqaman hamma guruhlarga bolalar bilan gaplashgani.
direktor ustoz bizga yomon bola keldi. Ko'rdingizmi? Ular taqlid qilmayapti. Ular u bolani yomonligini. Nimasi yomon ekan? Bizga mana shunaqa dedi, qizlarimizni urdi, mumkin emas-ku qizlarimiz urish. Ya'ni bizda bolalarda odatlar shakllangan. Demak, bu bolani autizm holatidagi bola kelsa, holatiga moslashtirishi qiyin demoqchiman. Ya'ni sog'lom bolalarda ham yaxshigina shakllangan bo'lishi kerak. Tarbiya, odat, o'sha ilk ko'nikmalar. Autizm holatidagi bolalarda ilk ko'nikmalar shakllanib keyin qo'shilishi kerak o'zi aslida. Keyin o'sha qanaqa diagnoz dedingiz? SDV. Ha, rost. Hozir o'g'limda 2 oycha oldin SDVG deyishdi. SDVG. 2 yoshda Diqqat yetishmovchiligi. Birinchi rast deyishdi. Ishonmadim, rast bo'lib, 3 tilda gapira olmaydi. Keyin olib bordim logoped defiktolog. Bitta xatoyim, logoped defiktologga bordim. Ular menga DPR tashxis qo'ydi. Sekin tushunsam, akademik defiktolog logoped tashxis qo'yishi mumkin emas ekan. Mumkin emas. Nevropatolog faqat nevrolog bilan. Agar SDVG bo'ladigan bo'lsa, ularda o'sha diqqat yetishmovchiligi ustunroq bo'ladi. Chunki mana bu holatda ham sizni bolangizda ham o'zini diagnozi bor-da, demoqchiman. Bu anaqa shakllanadi, chunki o'sha autizm bolani anaqa psixologiga olib bordim, nevrochiga olib bordim. U paytda meni bolam sog'lom, bola sog'lom, chunki bitta ko'rsatdi. Men qo'rqqanimdan har doim profilaktika qildim. U bolani o'sha Amerikaga ketdi, hozir anaqa maktabni boshlandi, biz Toshkentga majbur bo'ldik. Avtomat, masalan, u hamma privichkasi qoldi, lekin bir o'zi o'ynab o'tirganda, bolalar bilan o'ynaganda, taekvondoga borganda ovoz chiqaryapti. Uni trenerlar sezib qoldi. Negadir bolangiz ovoz chiqaryapti-ya, bolangiz shunaqa qildi. Meni psixolog aytdi, bolangizda sal anaqa kopiruют, anaqa taqlid qilish odati bo'lyapti. Bitta sezdingizmi? Sezdim. U masalan aytganingizni qilyapti, qilyapti, zo'r hamma narsasi. Lekin mana ketyapti, anaqa chizgin deyapsiz, chizyapti. Mana shunaqa ovoz chiqarib, anaqa ovqat yeyotganda ham xayol surib qo'yapti-da. Qo'rqishni boshladim. O'sha bir oyda qo'rqqanim oyda o'tgan, o'tib ketdi, qo'ndim. Qabul qildim. Kelasi bor ishlash kerak. Ular ketdilar, o'sha jiyanim ketdi Amerikaga. O'zim qoldimmi bu yerda ishlashni boshladim. U yana ham bolamga ham vнимание. Unda shunaqa narsa shakllanish boshladi. U xohlamayapti. U ketib bo'ldi, o'zi ko'rmayapti. Undagi privichkalar avtomatik. Endi qarang, salbiy odatlar bor, ijobiy odatlar bor. Ijobiy odatlar sekin qabul qilinadi, lekin esidan chiqilishi tezroq bo'ladi. Sekin qabul qilinadi, esidan chiqishi tezroq bo'ladi ijobiy odatlarni. Chunki ijobiy odatlar o'zini anaqasi bilan boladan ko'proq diqqat talab qiladi. Deylik, salomlashish odobi, qo'l yuvish, umuman ijobiy odoblar. Salbiy odatlar tez shakllanadi, unutilishi qiyinroq bo'ladi. Salbiy odatlar chunki bolani nevrologik holatidan kelib chiqqan bo'ladi, abzani asab tizimi boshqaradi. Shuni hisobiga bu bolalarning esidan chiqib ketishi qiyin bo'ladi. Deylik, burni kovlash yoki tirnog'ini tishlash bu salbiy odatga kiradi. Bularni kelib chiqish sababi bizning psixikamiz bilan bog'liq bo'ladi. Psixika bilan bog'liq muammolarni deylik o'sha yechilishi sal qiyinroq. Unga vaqt talab qiladi. Ma'lum bir vaqtdan keyin qolib ketadi bu privichkasi. Kelib chiqish sababini aniqlab, unga to'g'ri deylik o'sha yo'nalish bersangiz. Ijobiy odatlar esa ular shakllantiriladi. Xuddi tug'ma bor, orttirilgan bor deylik. Ijobiy odatlar shakllantiriladi va inson katta bo'lgandan keyin bu farosatga aylanadi. Masalan, bolamiz shunday autizmli bola bilan birga aytganingizdek, u bog'chadan tashqari mana bu yerda hammasi ketyapti, zo'r olib ketyapti, hamma narsa ijobiy. Lekin bolani gruppasida ikkita autizm bola bor, autizm bolani va o'zini privichkalari bor. Mana ovoz chiqarishi, nimadir qilishi, endi u ovoz chiqarma deyolmaydi, ichkiga chiqaradi. Uyga kelyapti, uyda mana shunaqa qilyapti. Nima qilamiz? U payt biza birinchi o'zi autizm holatidagi bolalarni nega ovoz chiqarishi bilan qayerdan u unaqa odat, nima ovoz chiqarayotgan sababini bilishimiz kerak. Nimaga? Chunki autizm holatidagi bola deyarli ovoz chiqarmaydi o'zi. Agar yakka tartibda bo'lsa, unga ishlanadi. Unga uzoq muddat, maksimum 6-7 oy mobaynida ishlanadi. Skazka terapiyalar qilinadi. Albatta qolib ketadi. To'g'ri yondashuv bo'lsa, boya aytdim-ku, sabr bilan zapasatsa qilish kerak ona. Nimadir qildingizmi, ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin tez natija kuta olmaysiz bu yerda. Xohlaysizmi, yo'qmi? Natijani yillar davomida kutasiz ba'zida. Natija lekin bo'ladi, o'zini oqlaydi, o'shanga anotavo stoyit ham deydi-ku. Faqat ozgina onadan sabr qilinadi bu narsaga. Boyagi umumiy savolingizga javob
berib o'tib ketaman, keyin tugatamiz, keyin yana gaplashamiz savollar bilan. Bog'chada umumiy bolalar bo'ladi. Bog'chada tarbiyasi shakllangan bolalar aksariyati 10 ta 15 tani tashkil qilsa, autizm holatidagi bolalar bitta ikkita bo'ladigan bo'lsa u guruhga avtomatik ravishda xohlaysizmi yo'qmi, autizm holatidagi bolalar bu bolalarni kopировать qilishni boshlaydi. Ya'ni ular chalg'ish orqali kun davomida, deylik, uyda baribir uy muhiti bor. Muhitga ham qaraladi. Keyin bu yerda juda ko'p faktorlar имеет значение qiladi. Uy muhiti bor, uy muhitidagi emas bog'cha baribir. Bog'chaga ular xuddi mana biz ishga qanaqa boramiz, ishda bemalol oyoq cho'zib yota olmaysiz, ya'ni diskomfort bo'ladi. Baribir bog'chada ham qaysidir ma'noda bola diskomfort his qiladi. Bu yerda anaqada bo'lishim kerak, rejimda bo'lishim kerak, ana komfort zonasidan chiqadi. Ularda ham xuddi shunaqa tushuncha bo'ladi va ular ham ularga qarab подражать qilishga xohlaydimi yo'qmi, qiladi, shu narsaga подражать qiladi va men mutaxassis sifatida aytardimki, men bilmayman sizga qaysi anaqa shifokorlar umuman aytgan o'rnak olishi mumkin deb, qanaqa shifokor tajribasi qanaqa, endi u menga qiziq emas. Men o'zimni holatimdan, o'zimni anaqamdan kelib aytaman, tajribamdan, ona sifatida, o'zim mutaxassis sifatida ham shu narsani ayta olamanki, boya o'zingiz ham aytdingiz, autizm holatidagi bolalar ancha mehribon bo'ladi. Ular gapga tushunadigan bo'ladi. Demak, biz ularning xarakterini o'rganganimizdan keyin men o'shanga moslab muomala qilishim kerak, o'sha xarakteriga moslashib turib, men buni bolalarga qo'shishim kerak. Unda tug'ma talant, iqtidor, tajriba talab qilinadi tarbiyachidan. Endi bu faqat bitta onani ishi emas-da, bu endi tarbiyachini ham, pedagogni ham ishi. Masalan, mana shu yerda bir nechtamiz, oddiy bir misol, alohida e'tibor va alohida yondashuv deganimni aytib o'tmoqchiman. Hammaga bir vaqtda 11 soat majlis deyildi, kimdir 10 ta kamda keldi, kimdir 11:30da keldi, kimdir 11da keldi. Mana o'zimiz hozir mana shu yerda o'tirganlarni o'zini ham qabul qilishi har xil. Endi tasavvur qiling, bola. Biz hatto katta bo'lib o'laroq emotsiyalarimizni, tuyg'ularimizni boshqara bilamiz. Kimda savol berish istagi bor, bermay o'tiribdi, nimadir to'xtatib turibdi. Ya'ni boshqara olamiz emotsiyalarimizni. U bolalar boshqara olmaydi u emotsiyalarni. U bolaning emotsiyasi tarqoq bo'ladi va hammasiga har xil e'tibor kerak bo'ladi. Mana shu yerda tarbiyachini, mutaxassisni iqtidori va tug'ma talanti kerak bo'ladi. Tarbiyachi, pedagog, psixolog nafaqat o'qigan, o'qimishli va diplomga ega mutaxassis, u Alloh tomonidan yuqtirilgan tug'ma, aynan saralab tanlab olingan sabrli pedagog ham bo'lish kerak. Joyi kelsa nafaqat bolaga, haligi bolani onasiga ham motivatsiya bera oladigan darajada kuchli bo'lish kerak. Ona qay darajada kuchli bo'lsa, mutaxassis 2-3 barobar kuchli bo'lish kerak. U ona bilan ham ishlaydi chunki. Keyingi anaqasi adaptatsiya haqida agar savol bo'lmasa, keyingisiga o'tamiz. Autizm holatidagi bolalarda odatlarni shakllantirishda aytib o'tdim. Odatlarni ketma-ketlikda shakllantiramiz. Autizm holati bilan o'zi sog'lom bolalarni umumiy holatlarida ma'lum bir o'zgarishlar, anaqalar bor, farqlar bor. Mashg'ulotlarda ham, odatlar shakllantirayotganimizda ham, nimadir bir yangilikni o'rgatayotganimizda ham yoki tushuntirish berayotganimizda ham, umuman o'zi atrof olam bilan tanishtirayotganimizda ham sog'lom bolalar boya aytganimdek bitta gap orqali tushunadi. Deylik, savol-javoblar orqali muloqotga kirish orqali ham tushunadi, kuzatish orqali ham tushunadi. Autizm holatidagi bolalarda esa kuzatish bo'lmaydi, ko'proq o'zi bilan o'zi band bo'lish holatlari bo'ladi va ularga aynan ko'proq o'sha kichik motorikasi, his qilish organlari va qolaversa o'sha logikasini aynan rivojlantirish orqali o'shanga urg'u bergan holda ishlanadi va mana shu mashg'ulotlar ham ularga ham boshqa bolalarga, hatto ba'zida bog'cha bolalariga o'tirib 5-6 minut leksiya o'qisangiz ham eshitadi va tushunadi. Autizm holatidagi bolalarga esa aksincha ko'proq individual yondashish orqali, yakka tartibda shug'ullanish orqali va kichik qadamlar bilan muntazam ravishda takrorlash orqali bo'ladi. Masalan, oddiy bolalar bilan deylik, bitta mashg'ulot o'tdik, u mashg'ulotni mustahkamlash uchun biz u mashg'ulotga 1 oydan keyin qaytamiz. Lekin 1 oy mobaynida 1 oydan keyin ham u bola savollaringizga javob berishi mumkin. Autizm holatidagi bolalarda esa bu unutirilishi mumkin yoki shakllanib to'liq ulgurmagan bo'lishi mumkin. Oddiy qilib aytganda, yil davomida bitta bola bilan 26 ta mavzuni o'rgansak, deylik bog'chada, autizm holatidagi bolalar bilan eng kerakli 10 ta yoki 6 ta mavzuni o'rganamiz. Ya'ni bu yerda autizm holatidagi bolalarda hatto yillik ish planlari ham alohida tuziladi, hatto bitta guruhda bo'lsa ham.
hatto bitta guruhda bo'lsa ham. Endi tasavvur qiling, bu yerda qanaqa globalniy ish yotibdi bizani bog'chani zimmasida. Nimaga biz bu narsaga aniq qildik? Chunki azbaroyi autizm holatidagi bolalarni ham sog'lom bolalarga qo'shish istagi kuchliligidan. Ko'pchilik onalarning og'riqli nuqtasi bu. Ularda tushkunlik, o'sha boya aytganimdek, yuqorida aytganimdek paydo bo'ladi. Nahotki bolam endi moslasha olmaydi. Bu onaga ham qaysidir ma'noda podдержка qilish va o'zi to'g'ri tom ma'noda bolaga ko'proq yordam berish, u jamiyatda o'zini o'rnini topishga va qiynalmasligiga harakat qilish maqsadida bo'ladi bularning o'zi. Hammasi shu maqsad, shu niyat yotadi o'zi bu yerda. Lekin autizm holatidagi bolalarda salbiy odatlar deyarli kuzatilmaydi agar agressiya, kuchli nenavist deydi ba'zi bir naqalar bilan birga kelmasa. Ular qachon kelishi mumkin? Deylik, masalan, qo'shimcha deylik diagnozlar. Qachon kelishi mumkin? Autizm holati shunchaki tashab qo'yilganda va u bilan ishlanmaganda kelishi mumkin. Kelishi tabiiy ham, chunki ularda hatto o'tkir ichak kasalliklari bilan bog'liq kasalliklar ham qo'shilib kelishi mumkin. Chunki autizm holatidagi bolalar atrof olamga juda ham sezgir bo'ladi. Shuni natijasida ta'sirlanishi kuchli bo'ladi, miya qo'zg'alishi kuchayadi va sensomotorik holat jihatdan ham ta'sir qilishi mumkin uni holatiga. Va bu endi tasavvur qiling, tashlab qo'yilgan bo'lsa, qay holatda tushadi u bola? Uni ketidan chunki o'zi qiynalyapti, u moslasha olmayapti, o'zida istak yo'q qo'shilishga ham. Biz uni qo'shishimiz kerak, moslashtirishimiz kerak va o'rgatishimiz kerak, bilim, tarbiya berishimiz kerak. Bu narsa tashlab qo'yilganda, tabiiyki, bizga o'xshagan mana boshqa odamlarning orasida u o'zini bitta gap bilan aytganda noqulay his qilishni boshlaydi. O'zini boshqacha his qilishni boshlaydi. Buni oqibatida emotsional tushkunlik kelib chiqadi. Emotsional tushkunlik bu stress bilan bog'liq. Stress keldimi, salbiy odatlar rivojlanishni boshlaydi. Salbiy odatlar rivojlandimi, bolani deylik tarbiyasida, o'sha o'zini tutishida, ya'ni bular bir-biriga sipochka bilan bog'liq bo'lib ketadi. Qancha demoqchiman, ona erta aniqlasa, ona qancha sinchkov bo'lsa va yaxshi mutaxassislarga to'g'ri tashxis qo'yish orqali to'g'ri yondashuv bo'lsa, muammo bo'lmaydi. Muammo faqat umrining oxirigacha nima bo'lib qolishi mumkin? Mana boya aytdim, autizm holati yaxshilanmay. Autizm holatidagi bolalarda nutq rivojlanib chiqadi, logoped defektolog to'g'ri ishlasa. Autizm holatidagi bolalarda deylik aqliy rivojlanishda muammo bo'lmaydi. Aqliy juda yaxshi rivojlanadi, ular tez oladi ma'lumotni, tez qabul qiladi va masalan bitta bolada deylik bog'chada yoki maktabda ham ko'p kuzatganmiz, matematikani ham, rus tilini ham, ingliz tilini ham yaxshi biladigan bolalar bor. Autizm holatda bitta sferada anaqa rivojlanish bilan, masalan, kuchli matematik faqat rassom emas yoki juda ham chiroyli, kuchli talantli rassom faqat matematik emas. Ya'ni bitta sferani ular mahkam ushlar, faqat o'sha sferada gullash anaqasi bo'ladi autizm holatida. Va muloqotga, ko'proq yolg'izlikka intilish, ko'proq одиночка odamlar bo'ladi-yu, o'zi po xarakteru. Mana shunaqa narsasi umri davomida saqlanib qoladi. Lekin eng asosiysi muloqot, emotsiyalar, his-tuyg'ular. Mana bu narsalar albatta nima deydi, normallashadi, iziga tushadi, to'g'ri tanlangan tarbiya uslubi va to'g'ri yondashuv orqali. Biza birinchi qiladigan ishimiz o'sha autizm holatidagi bolalarni mana shu ayniqsa muloqotga o'rgatishda ham birinchi qiladigan ishimiz ularni emotsiyalarini to'g'ri tushunishni o'rgatishimiz. Ba'zi mana hozir aytdim, kimdir gapirmoqchi, kimdir gapira olmaydi, kimdir ayta oladi. Kimdandir xafa bo'lsangiz, men sendan xafaman deyishimiz qiyin-da. Aytsammi, aytmasammi deb o'ylaymiz. Bolalarda bunaqa narsa yo'q. Bolalar reski aytib yoradi, gapirib yoradi. Bu ularni emotsiyalarini tahlil qila olmaslikdan. Jahli chiqsa, jahli chiqqanini ko'rsatadi, xursand bo'lsa, xursand bo'lganini ko'rsatadi yo aksincha. Autizm bolalarda mana shu joyda ozgina muammo bor, chunki ularni siz yuziga qarab turib bilmaysiz nima his qilayotganini. Siz u uchun ani bo'lishingiz kerak. Nima deydi? Lupa deydimi? Ko'ra oladigan, ichini o'qiy oladigan, ichini ko'ra oladigan bir MRT apparati bo'lishingiz kerakmi, imkon darajasida nimani his qilayotganini bilishingiz kerak. Ya'ni u xafa bo'lganini yoki xursand bo'lganini sizga emotsiyalarida ifodalashi sal qiyinroq. Juda ham qattiq emotsiyaga berilib ketsa, deylik, kulib anaqa qilishi mumkin. Ba'zida u narsa nimanidir qabul qila olmayotgandan negativini ham kulib yengishga harakat qilish ham bo'ladi autizm holatidagi bolalarda. Biz uni kulyapti deb o'ylaymiz. Bu ham aslida ruhiy anaqasi
ruhiy o'sha psixikasi kuchli insonlarda uchraydi. Qiyinchiliklarni kulib qabul qilishga aylanadi bu insonlarda. O'sha katta bo'lgandan keyin ularda mana shu narsa yoshligida bo'ladi va biz o'sha narsani ko'ramiz. Xuddi katta bir o'z dunyosiga ega insonni kichkina qilib qo'yishganday. Autizm holatidagi bolalar ish jarayonida, tarbiya, ta'lim jarayonida mana shunaqa odamga aylanadi. Ulardan juda ham ko'p aqliy fikrlar chiqadi, gapirishni bilsa. Agar gapirishni hali to'liq o'rganmagan bo'lsa, qat'iy qadamlarni ko'rasiz ularda. Masalan, siz kutmagan vaqtda xonani chiroyli tartibga keltirib qo'yish mumkin. Deylik. Yoki nabarot. U qat'iy qadamlarni ularda tez ko'rasiz. Ya'ni oddiy bolalarda rivojlanish skachogi mana shunaqa bir tekisda, ba'zida bir возраст anaqa krizislari, yosh krizislari bo'lganda bir skachok bo'lib yana o'z iziga tushib ketsa, autizm holatidagi bolalar rezki tepaga, rezki spat, rezki tepaga, rezki, ya'ni ularda emotsionalniy kacheylar juda ham ko'proq uchraydi, tez uchraydi. Bizda o'zi bolalarimizda yosh krizislari bo'lganda, kasallikni boshdan kechirayotganda emotsional stresslar yoki kuzatuvlar bo'lsa, autizm holatidagi bolalarda bu tabiiy holday уже. Mana shu joyi bilan ishlashimiz kerak. O'zi asosan autizm holatidagi bolalar bilan. Ular bilan ko'proq ulardan so'rab turishimiz kerak. Masalan, yana bitta joyda anaqasi bor, farqi bor. Bizani bolalarimizga nima mumkin emasligini tushuntirsangiz va jazolasangiz qabul qiladi. Autizm bolalarga tushuntirish va yaxshi ko'rish, mehr berish, eng asosiysi kontakt. Ya'ni quchoqlab, ular ko'proq mana shu orqali asosan qabul qiladi atrofda. Ular ko'proq mehrimizga, boshidan, peshonasidan o'pishimizga, quchoqlashimizga, ko'proq taktilniy kontakt deydi-ku, qo'lidan ushlab, o'sha chunki siz mana bir odamga mehringizni, nazaringizni, ko'zingizda yoki qahringizni ko'rsatishingiz mumkin. Bolalarimizda shunaqa bir bo'ladi-yu, ko'zimdan qaraganimdan biladi bolam, jahlim chiqayotganini yo chiqmayotganini. Autizmda unaqa emas-da, ular biladi, lekin siz bilmaysiz nimani his qilayotganini. Ularda qo'l bilan ushlaganda, bag'ringizga bosganingizda siz uni deylik, mana o'zini tili ham bor buni. Autizm bolani oldiga borib, nimadardir o'xshamayotganda yo nimadandir qiynalayotganda qo'lidan ushlaganingizda u men seni yoningdaman, qo'rqma, shuni his qiladi. Deylik, bag'ringizga bosganingizda men seni himoya qilaman, yaxshi ko'raman, mana yuragimdasan degan narsani his qiladi. Ya'ni autizm holatidagi bolalar bilan biz deylik o'sha fiziologik gaplashamiz maksimal darajada, emotsionalniy urovenda. Sog'lom bolalar bilan tilda gaplashamiz, ko'zda gaplashamiz. Bu normal holat biz uchun. Autizm holatidagi bolalarni shu sababli ham umumiy guruhda soni kam bo'ladi. Chunki sifat muhim u yerda va ishi, mehnati deylik o'sha yondashuvi boshqacharoq bo'ladi oddiy bolalarga qaraganda. Autizm bolalarga ko'proq yaxshi ta'sir qiladigan narsalar haqida gapiradigan bo'lsak, boya aytdim, сказка terapiya, ertak terapiyasi, ko'proq passiv o'yinlar, juda ham kuchli yorug'likka ega bo'lmagan xonalar, ya'ni sharoitidan tortib yondashuvgacha ularda o'zgacha bo'ladi. Ularni chunki o'zgacha, bitta so'z bilan aytganda. Xo'p, autizm holatidagi bolalar uchun taomnoma. Umumiy bog'chada biz bilamizki, 5 mahal bolalarimiz ovqatlanadi va bu menyular davlat ta'lim standartlari asosida, ya'ni Sanpin normalari asosida qonunchilikka kiritilgan. Sanpin normalaridan tashqari ovqatlarni berish, hatto uni nutritsiologlar yozgan bo'lsa ham bog'chada haqqimiz yo'q. O'tgan safargi onalar bilan bo'lgan seminarimizda shu haqida gaplashdik. Chunki Sanpin normalari bu qonun hisoblansa, deylik, nutritsiologlar tuzadigan ovqat bu qo'shimcha shartnoma bo'lishi mumkin, oddiy qilib tushuntirganda. O'sha uchun oddiy ovqatlarni iste'mol qilganda ham endi bu deylik statusli, ya'ni xususiy bog'cha bo'lgani hisobiga unda hamma narsada deylik o'zgacha bo'lishi kerak, boshqacha bo'lishi kerak va ustuvorlik bo'lishi kerak. Xususiy bog'chalarda davlat bog'chalariga nisbatan deylik ta'lim, tarbiya sifatli bo'lsa, bola soni kamligi hisobligiga. Taomnomasi ham shunga yarasha sifatli, kaloriyaga boy bo'lishi kerak, bu talab qilinadi ota-onalar tomonidan va umumiy taomnoma tuzayotganimizda ham ota-onalardan o'sha bolalarga nima mumkin emasligini so'raymiz. O'sha oddiy bolalarda ham. Deylik, ba'zi bir bolalarga sut mumkin emas, ba'zi bir bolalarning o'sha laktoza neperenosimligi bo'ladi, ba'zi bir bolalarga qizil mahsulotlar mumkin emas, ba'zi bir bolalarning kuchli allergiyasi bo'ladi.
Endi bundan yana ham ko'proq e'tibor talab qilinadi autizm holatidagi bolalar uchun. Nimaga? Autizm holatidagi bolalarda asosan bitta mahsulotda ko'proq talab bo'ladi. Yoki shirinlikka ko'proq o'ch bo'ladi, yoki nordon sho'r narsalarga, yoki achchiq narsa. Ya'ni bitta taomga ular ko'proq o'ch bo'ladi va bir xil taomni imkoni qadar har kun so'raydi. Masalan, autizm holatidagi bolalarning og'ziga kartoshka pyure bilan go'sht, o'sha mol go'shtdan bo'lgan kotlet yoqdimi, uni har kun yeyishi mumkin u. Shunaqa. O'sha uchun agar boya aytganimdek, agar autizm holatidagi o'sha bolaga oshqozon bilan bog'liq, hazm qilish organlari bilan bog'liq muammolar qo'shiladigan bo'lsa, uni biza hisobga olishimiz kerak va alohida menyu tuzishimiz kerak. Demoqchimanki, odatiy bog'chani menyusini o'zi zo'r, yaxshi, kaloriyali, hamma narsasi o'sha hatto grammigacha biz masalan bog'chamizda e'tibor beramiz bu narsaga. Bola kunlik sutechniy dozasini обязательно yeyish kerak, yaxshi rivojlanishi uchun jismonan. Endi autizm bolalarga tем более bu narsaga katta e'tibor qaratiladi. Ularni yeydigan narsasini, mumkin bo'lgan, mumkin bo'lmagan narsalarini va keyinchalik o'zini sog'ligi uchun полезно, ya'ni foydali bo'ladigan narsalarni sekin-astalik bilan qo'shib borish orqali beriladi. Ya'ni bolaga deylik, oddiy so'z bilan aytganda servirovka qilganimizda stolni salat, первый, второй, kompot qo'yiladi. Autizm holatidagi bolaga bitta qo'yiladi. Yani birdan qo'yilmaydi. Nimani? Masalan, ovqatni deylik, mani o'g'lim faqat ko'katli, zelen yeydi. Frukt bezatka, zelen. Autizm aytmoqchiman. Oddiy bolalar masalan o'tirib yegan, unaqa qilgan desa, tarbiyachilar desa, tushunadi, bu bolalar boshqa bolaga qarab, lekin autizmga qanaqa yedirasiz? Yemaydi. Men qilgan ovqatni uydagi qiladigan kotlet, pyure nimalarni yemaydi, absolutno yemaydi. Faqat unga zelen bering, yeydi, u to'g'ri ovqatlanadi. Frukt bering, yeydi, sabzavot bering, yeydi, qovurilgan yog'li ovqat yeydi. Endi qarang, har kvartalda mana shu holatda bo'ladigan bo'lsa, deylik, siz probovat qilgansiz deb o'ylayman, hamma narsa berib ko'rgansiz. Agar bundan keyin ham bolada vыбор faqat shu mahsulotlarda qoladigan bo'lsa, siz albatta analiz topshirib, endi bu yerda qo'shimcha birga ishlaysiz, o'sha nutritsiolog bilan, bolani pediatri bilan. O'sha autizm holatidagi bolaga boshidan kim qarayotgan bo'lsa, pediatr sifatida unga boriladi, analiz topshiriladi. Masalan, bir kvartal ovqat yedirolmadingiz. Kvartal bu 3 oy. 3 oy mobaynida har xil supchiklarni probovat qilib ko'rdingiz, jahon milliy taomlarini o'zi hammasini probovat qilib ko'rdingiz, yemadi. O'zini yeydigan faqat o'sha meva, sabzavotlarini yeyapti bola va bunga u komfortni. Pediatr bu yerda bo'yini o'sishidan tortib, kilogramm og'irlik vaznigacha qon tahlillari, boshqa analiz tahlillarini tekshirib bitta xulosaga keladi. U xulosa yoki salbiy bo'lishi mumkin yoki ijobiy bo'lishi mumkin. Salbiy bo'lishi mumkin qaysi ma'noda? O'smayapti bola, kerakli anaqalar qonida, deylik, masalan, temir moddasi kam, kalsiy kam bolada deyiladigan bo'lsa, demak unga endi nutritsiolog bilan o'tirib menyu tuziladi va uni yedirishga harakat qilinadi. O'zim nutritsiologman. Endi kerak bolalar bo'ladi. O'zim nutritsiologman. Masalan, O'zbekistonda hozir bitta malakani oshirib olsam, ishlolmayman. Amerikada o'qidim. Aytmoqchiman, pediatr bilan aytgandek, maslahatlashdik, jilet topshirdik, temir topshirdik. Uni anaqa qon miqdorida temirlar bo'lar ekan. Ularning og'ir metallar, ularning og'ir metal bunda sal ko'proq chiqdi. Masalan, ular kelishadi O'zbekistonga. Sizni bog'chaga olib kelsak, o'tdagi vrachlar aytishdi, O'zbekistondagi vrachlar aytishdiki, qo'ying, hamma narsasi normal, faqat metal anaqa. Yesin, agar o'shani aytmoqchi edim mana. Bering deyishdi. Majbur qilmang deyishdi. Mana bunaqa narsada o'zi organizm, inson organizmi, xoh u autizm holatida bo'lsin, xoh normal inson holatida bo'lsin, juda ham aqlli. Miyamiz, agar kim o'zi uchun bitta qiziqib mozg o'sha miya rivojlanishini o'qib ko'rsa, miyamiz juda
judayam ongli, kuchli demoqchimanki, ayni damda organizmingizga kerakli bo'lgan mahsulotlarga signal yuboradi sizga. Siz o'sha mahsulotlarni yeysiz. Hayotimning ma'lum qismida men shokoladlarsiz yasholmasdim. Faqat har kuni 500 grammlik M&M'sni yesam ko'nglim joyiga tushardi. Bugungi kun mana hozir holatimga shokolad, shirinlik, konfet umuman yegim kelmaydi. Achchiq narsa. Ya'ni ko'pchilik ham kuzatgan bo'lsa kerak, hayotida ma'lum bir qismida achchiqlarga tortib qoladi. Ma'lum bir qismida go'sht mahsulotlarini yegingiz kelib qoladi. Xamirga tortadi ba'zilarni uglevodli o'sha non mahsulotlariga tortadi. Ba'zilarni shunchaki bulyonchiqlar nimagadir faqat ichgisi kelib qoladi. Ayniqsa bu ayollarda anaqa bo'ladi, chunki ayollarda ko'proq gormonalniy striflar bo'lib turadi. Bizga miya kerakli narsani anaqa qiladi. O'zi nutritsiolog bo'lsangiz, bir aytiladi unda ham, go'sht xohlayapsanmi, demak organizmingga mana bu yetishmayapti. Zelenlarni ko'proq xohlayapsanmi, demak mana bu narsani anaqa qilyapsan. Achchiq, nordon taomlarga tortyaptimi, demak bu shirinliklarga tortyaptimi, kortizol pasayib ketgan. Mana shunaqa. Bu bolalarda ham shunaqa. O'sha uchun hozir aytdim. Agar siz 3 oy davomida, deylik, bu kvartal davomida bolada boshqa ovqatlarga xohish bo'lmasa, deylik, siz qo'yib ko'rdingiz. Mana qiziqib yeb ko'rishga harakat bo'lishi mumkin, yo'masligi mumkin. U boshqa narsa. Prosta xohish bo'lmasa o'shani yeyishga, deyilgan, qiziqish bo'lmasa, demak bu yerda normalni kechyapti organizmida. Analizlar. Bizani bog'chamizga olib kelsa, onalar bilan ishlanadi. Mana biz reski o'zgarish kiritmaymiz, chunki autizm holatidagi bolaga reski o'zgarish kiritmaydi. Onadan so'raladi. Mana keldingiz, u narsaga maxsus tayyorlanganlik ko'riladi. Siz bermoqchisiz bolangizni bog'chaga, men qabul qilishga sharoitim bor, men o'zimni taklifimni deylik kiritaman. Mana bizda shunaqa deb xuddi mana shu seminar ko'rinishida onaga ma'qul bo'ladi va o'sha обязательно o'sha suhbatda menyu muhokama qilinadi. Men tomonidan so'ralinadi, bolangiz nima yeydi uyda? Men o'sha nimalarni yeydi, spesik qilinadi. Masalan, bizda erinmay shu narsaga e'tibor qaratamiz. Spesik qilganimizdan keyin spesikdan kelib chiqqan holda menyu tuziladi. Balki u bola uyda 3 mahal ovqat yer, men bu yerda 5 mahal ovqat qilishim smysl yo'qdir. 5 mahal u yemaydigan ovqatni qilib turib, men siz bolangizga 5 mahal ovqat berdim, menga buncha pul berasiz endi deganimcha, men bolaga ma'qul bo'ladigan ovqatni 2 mahal kiritaman-da, lutchi u bola yeydi, unga полезный bo'ladi. Mana shu jihatlar o'rganiladi albatta ona bilan. Ba'zi bir bolalarda boya aytdim-ku, o'zimizda oddiy bolaga ham shu narsaga qaraymiz. Lekin bizani bolaga mumkin emas degan narsa yo'qda. Bizani bolalar qabul qiladi hamma. Chunki norma bor-ku, bog'chada baribir beriladi, meva o'z vaqtida beriladi, sut mahsulotlari o'z vaqtida beriladi, ilik sho'rvalar o'z vaqtida beriladi. Ular o'sha mahsulotlarni yeydi. Hatto o'zimizning bolalarda ham, masalan, o'sha sog'lom bolalarda ham menyuda ba'zida voy bolam oshni yaxshi ko'rardi-ya, ixtiyorimni osh yemayapti deb tushadi ba'zida anaqalarimiz. Ma'lum bir muddat shuni xohlamayotgandir hozir. O'shanda ovqatda o'zi anaqa qilganda ham 4 ta jihati bor uni ham. Jismoniy, ruhiy, aqliy va oilaviy sharoitdan kelib chiqqan holda bola ovqat yemaydi o'zi. Agar yemaydigan bo'lsa, ma'lum bir ovqatlardan bosh tortadigan bo'lsa, autizmlarda ham xuddi shunaqa. Mana shu narsalar обязательно ota-onalar bilan suhbatlanishadi. Masalan, har xil kelishi mumkin keyin. 2-3 yoshli bola autizm holatida, 6-7 yoshli bola autizm holatida. Endi qarang, bu bola hali onasi bilganiga bir hafta bo'lgan, qo'rqib, yordam so'rab keldi bolasini jamiyatga qo'shish maqsadida. Bu bolani onasi bilganiga ancha bo'lgan, 2-3 yillik tajribaga ega, o'sha shug'ullanib yuribdi. Bunda boshqa. Biz buni umumiylashtiramiz endi. Endi biz bu narsaga endi tabiiyki ikkilasini olyapsizmi? Umumiylashtirsak, u endi bizani metodimiz bo'ladi. Umumiylashtirishimiz uchun umumiylashtirish har ikkala tarafga ma'qul bo'ladigan bir oltin o'rtalikni topish degani u. Mana shu narsaga kelganimizdan keyin har ikkala bolaga ham yaxshi bo'ladi. Maqsad bu autizm o'z o'rnida qolib ketishi, bu autizm o'z o'rnida qolib ketishi emas. Maqsad mana bu o'rtalik jamiyatga kelishgan, u jamiyatga moslash, o'zlariga ortiqcha ruhiy, asosiysi zarar yetkazmagan holda. Shu narsaga e'tibor qaratiladi. Yana kimda qanaqa savol bor? Savol bo'lsa bemalol Rahimov ketsa maxsus guruh haqida qisqacha aytib o'taman keyin. Kimlardadir autizm bolani holati to'g'risida yoki tajribalaringizda bo'lgan qanaqadir bir savollar bo'lsa bemalol beringlar. Yoki nimadadir tushunarsiz bo'ladigan bo'lsa, tushuntirish berib o'tamiz agar. Menda masalan autizm holati yo'q,
ismi Mashhura, lekin meni yaqin ikkita singlimda ham, hozir singlimlar boshlanishdan oldin ota-onalarga ikkita singlimda ham shunaqangi autizm holatidagi bolalari bor. Shu maqsadda masalan men bu seminarga keldim, chunki ularni ko'rib, kuzatib, yoshligidan ularda qanaqa natija bo'lgan, qanday ishlangan, o'shalarni masalan shu holatdagi onalarga bo'lsa o'sha tajriba sifatida aytaman. Albatta. Chunki o'sha bitta singlim 3 yoshida o'shani sezgandan keyin, hozir 13 ga kirdi. 13 yillik emas, endi xo'p 10 yil oldin O'zbekistonda unaqangi ommalashgan emas edi. Autizm hozir bizada odatiy endi kiryapti. Shunaqa. 10 yil oldin nima u? Hatto onalar tushunmasdi. Tushunmagan. Nima qilish kerak, bunaqa bolalar bilan qanaqa ishlash kerak deb. Lekin o'sha singlimni ota-onasi Amerikaga ketgani uchun o'sha singlim matematikada matematikasini 100% surib qo'yib, faqatgina bolasini bu O'zbekistonda hech qanaqangi muolaja unga anaqa topolmasligini tushunib yetdi, chunki u yoqqa bu yoqqa olib yugurdi. Ota-onasi aytdi, "Sani matematikang asosiy qurol bo'ladi. Kelasan mana shu yerda bolang bilan shug'ullanamiz, chunki bu yerda sharoit bor. O'zbekistondan ko'ra Amerikada ancha rivojlangan bu narsa, bu narsaga oddiy qaraladi." Shu matematikadan men magistraturada o'qiyman, PhD'da o'qiyman deb bolasini olib chiqib ketdi 10 yil oldin. Yaqinda keldi. Endi men 10 yildan keyingi holatini ko'rdim. O'rtada onasi kelganda singlimni o'sha biz devorimiz bitta katta bo'lgan singlim onasi kelganda aytdi, "Amerikaga ming emas, men milliard marta rahmat aytaman. Chunki u bolasi bilan keyin buzoqchi edi. Faqatgina g'alati ovoz chiqarardi, og'riqni sezmas, yiqilsa bo'ladi shunaqa. Hech narsani ayta olmaydi, biz uni tushunmaymiz, nimaligini ham bilmaymiz. Juda ham qiynaldi, lekin bizani bolani emas, birinchi bizni o'qitdi Amerika. Bolani tushunishimiz uchun. Keyin bu shunaqangi holatda bola, uni miyasi shunaqa antiqa, boshqacha deb biz qabul qilgandan keyin biz keyin bolamizni tushuna boshladik deb. Men 10 yildan keyingi holatda bir yaqinda keldi, hali 1 oy bo'lmadi, ko'rdim. O'sha onasi "Men gapirmasdi, million marta rahmat, xo'p nimasiga rahmat" derken, men o'zim ko'rib keyin aytdim, savol bersangiz bemalol javob bering. Tushunadi u bola, o'zini tutib o'tira oladi, maktabda o'qiydi, maktabda o'zlashtiradi. To'g'ri, endi juda ham a'lochi emas, lekin uni o'zini qobiliyati bor. Albatta. Rasm chizishga shunaqa. aytadi. Uni deydi rassom chiza olmaydi, lekin meni o'g'lim shunaqangi chiroyli chizadi. Keyin aytadi, lekin katta o'g'lim ham bor. Katta o'g'limni maktabda biron marta o'qituvchilar, ustozlari telefon qilmagan. Bu o'g'limni bugun telefon qilishmadi deb, o'sha paytda telefon qilishadi. Chunki deydi baribir ham diqqatida, baribir darsda uzviy, baribir o'tishga, o'zini baribir xohlaydimi yo'qmi, 13 yosh bo'lsa ham hali ham o'zini mustaqil boshqara olmaydi. Lekin aytadi, singlim o'sha farzandi uchun harakat qilib, o'sha maktabiga olib boraman, o'quvchilari bilan muloyimroq bo'lib, ya'ni farzandi bilan ular aytadi, xohlasang uyga ham kel. Hamma ustozlar masalan bizani oddiy bolalarga masalan guruhda o'tirgan, mashg'ulot o'tgan maktab o'qituvchi bitta mavzuni tushuntiradi, hamma tushunadi. Masalan, to'g'ri, autizm holatidagi bola emas, lekin o'yinqaroq, to'polonchi bolalar bo'ladi. Olishi sekinroq bolalar bo'ladi. Xohlaysizmi yo'q, u to'polon qiladilar. U o'qishda xohlamaydi, autizm holatidagi bola emas. Shunaqa to'polonchi bola. Lekin bunga hamma ustozlar asalim, go'zalim, shakarim, bugun sen bilan bunaqasiga dars o'tamiz deb unga muomala qilishni yaxshi ko'radi. Haqiqatan o'zim ham kelganda ko'rishdik. Ko'rishib, "Sarvar yaxshimisan?" deb unga lekin ingliz tilida gapirishga harakat qildik, chunki ingliz tilida chiqqan til. O'shani gapirsak, normal javob beradi. Juda ham masalan, xursand bo'ldi. Keyin hozir mana shu taomnomasi degan esimga tushdi. Biz restoranda o'tirdik. Xo'p, nima yeymiz deb anaqa qildik. Keyin albatta biz aytdik, menyuni Sarvarni o'ziga beramiz, o'zi ham tanlab ko'rsin. Balkim biz xohlayotgan narsani u xohlamas dedi. Keyin unga o'sha sandvichlar anaqalar xohlarkan. Masalan, 13 yosh bolaga biz hammalarimiz bolamiz bor. Olib kelsangiz sandvichni u yoqda yeydi. U sandvichni rasmini ko'rganda qanaqa xursand bo'ldi. Olib kelganda voy unga bilmadim. Juda ham xursand bo'ldi. Ana shu emotsiya, mehrni haqiqatan chiroyli ko'rsatdi. Masalan, shuna xursand bo'ldi. Masalan,
Biza endi o'rganyapmiz. Kattalar birinchi dasturxonga qo'l uzatmasdan uzatmaymiz. Yo'q, qarab o'tirib, Ha. yoqadigan narsaga mazza qilib yeb oldi. Masalan, biz xursand. Sizlar ham sendvich yegularingiz kelib ketdimi emotsiyadan ko'ra? Shu uni shunchalik xursand bo'lib qabul qilganini biz ham xursand bo'ldik. Onasi ham baribir aytadi, o'sha shug'ullandim, mana shuncha darajagacha keldi. Alhamdulillah aytadi, Amerikada hamma sharoit bor, qilsa bo'ladi, lekin shug'ullanish kerak. Chunki o'zi Albatta. matematik bilan aytdi, hozir men onalarga ham aytdim, o'zimga darsga keladi bo'ladi. Autist bor, lekin matematikadan shunaqangi kuchli bo'lar dedi. Men o'zim dars beraman. Lekin bo'ladi unda ham shunaqangi momentlar, o'zini emotsiyalarini boshqa olmaydi, boshqa o'qituvchi sen bu bola bilan qanaqa ishlaysan deb menga savol beradi. Chunki u nima uchun ishlaydi? Chunki uni uyida shunaqa farzandi bor. Shuning uchun tushunadi, bu autist bolani tushunadi. Shunaqa. O'shaning uchun uni holatiga men dedi, tushunaman, mani dars beraman nima o'qitdi? Sal emotsionalroq. Meni matematikamni dedi, u zo'r tushunadi, men uni zo'r tushunaman dedi. Bu bola masalan aytadi, hayotda o'zini o'rniga ega, pravasi bor, mashina haydaydi, universitetda o'qiydi, shuning uchun deyapti. Bola bilan ishlash kerak, lekin haqiqatda onasi bundan keyin ham ko'p farzandlari bor dedi. Har doim bolasi bilan ishlagan, aytgan, o'sha singlim aytdi-da, onasiga bolangni olib kelma maktabga deb o'qituvchilar aytgan. Advokat yo'lab mani bolam o'qiydi mana shu yerda. Mani bolam boshqa bolalardek huquqqa ega, mani bolam sog'lom deb onasi juda ham kurashgan. Onada o'zi asosan, a? Yillab keladi shunaqa deyishsa. Ha, yo'q, mana shu boya aytdim-ku, birinchi qiladigan o'zi ishimiz, agar bolangizni o'zgacha narsani his qilsangiz, ona sifatida Mani bolam o'qiydi. huquqini himoya qilish. Aytdi, lekin to'g'ri, moliyaviy jihatga ham bog'liq. U bolani otasi Amerikada juda ham kuchli xirurg. Xirurglar katta oylik oladi. Onasi dedi, shuncha advokat yollashga ham, yaxshi darslarga olib borishga ham, to'g'ri umrini sarflayapti sabr bilan. Lekin undan keyingi bolalari ham bor. U bola ham o'zi biladi dedi. Biladi dedi autistligini. Mana shunday yaxshi ukalarim bor. Ular deydi, mana shu narsalar qiladi, lekin men qila olmayman deb aytar ekan. Hatto Ular juda aytdim-ku, o'zgacha juda ham lekin aytadi. emotsional jihatdan. Natijaga erishsa bo'ladi, aytadi. Men ham shuncha 13 yosh o'g'lim, harakat qilaman hali ham. Biroz diqqati pastroq, o'g'limning xotirasi ham pastroq deb o'zi aytadi. O'shaning uchun yana ham harakat qilaman. Mana shu hozir singlim просто mать одиночка, xo'jayin. Uchun 2 barobar u harakat qiladi-da, biroz qiyinroq. O'shaning uchun aytadi, mana deydi, universitetda o'qiyapti, jamiyatda o'rni bor, pravasi bor. Ertaga deydi, bemalol u ishlaydi. Men ham shu darajaga bolamni olib chiqishim kerak deydi. Harakat qilaman, aytib. Bo'ladi, bo'ladi, ha. Qara, bemalol gaplasholadi, o'zini anaqalarni ayta olyapti. To'xtamadi. Masalan, mana bunaqa narsada bitta narsadan qo'rqmasligimiz kerak. Autizm holatidagi bolalarda nenavist, mana o'sha g'azab, jahl bo'lmaydi ularda. Nafrat, g'azab, jahl yoki emotsiyalarini ko'proq boshqara olmaslik agressiv bolalarda bo'ladi. Agressiyasi bilan to'g'ri ishlanmasa, chunki bu stresslar oqibatida kelib chiqqan bo'ladi-da. U endi u diagnoz o'ziga yarashadi. Autizm holatidagi bolalardan yomonlik chiqmaydi-da, bitta so'z bilan aytganda, o'zini dunyosi bilan band ular, o'zini anaqasi bilan. Akasi har doim, endi akasi unaqa emas, autist emas. Lekin ukasiga bunday qarab qo'yib, ukasining holatidan biroz bir paytlari ozgina jahli chiqar ekan. O'shaniki sara katta o'g'ling anaqa charchadimi? Ukasini ikkita anaqalarga qiladi, endi sabr qilish kerak deydi. Chunki baribir oilaviy muhitda bilinar ekan, lekin menga juda ham daldal oyisini, ukasini har doim har tomonlama qo'riqlashga harakat qilar ekan. Shunaqa. Chunki bitta odamdan ko'ra 2-3 kishi birgalashib anaqa qilib kirishsa bu narsaga, u ham oson, natija yaxshiroq bo'lar ekan. Shu narsani men kuzatdim. Ikkinchi singlim O'zbekistonda. U O'zbekistonda u ham tinimsiz shug'ullanish bilan ancha hozir 7 yosh o'g'li, unga ham slabый autizm, endi juda ham diagnozi nima deb so'raganman, lekin slabый autizm anaqasi diagnozi qo'yilgan deydi, lekin umuman oldin tushunmas edi deydi. Hozir tushunishga o'tdi, o'zini ehtiyojlarini o'zi bajarishga o'tdi deydi. Hozir alhamdulillah bizning O'zbekistonda ham shu narsaga e'tibor bor ekan. Lekin xususiy sektorlarda bu narsa deydi yaxshi deydi. O'sha men ularga anaqa qilib aytaman, masalan bizning bog'chada undan keyin masalan Aron akademiya degan kuniga
6-8 soatlab shu onasi polni o'zi o'qishi magistratura farzandini mana maktabga chiqarish anaqasida o'sha Niyatida. normal maktabga bering deb o'sha harakatida yuribdi. Oxiriga o'sha mutaxassisga kirganda ham aytdi, siz buni ovqatiga, kun tartibiga, ya'ni to'g'ri mutaxassisga borib o'shani siz 100% bajarganingiz uchun bolani holati shunchalik yaxshi shu darajaga yetib kelgan. Masalan, kimdir to'g'ri tushunadi, lekin atrofidagi qo'y shuni deyishi mumkin yoki to'g'ri moliyaviy imkoniyati to'g'ri emasligi mumkin. Ona o'zini o'zi ichidan yeydi-yu, bajara olmaydi shu narsani. Chunki hammaning imkoniyati to'g'ri. Unga albatta ota ham baribir podдержка qilish kerak, lekin mana shu singlim mana 7 yosh aytadi. O'zbekistonda qaysi nevropsixiolog so'rasangiz ham men bilaman, nevropsixologni ham, defektologlarni ham bilaman, hammasini qaysida qanaqangi natijaga erishgani uchun tavsiya qilish o'zi anaqasiga keldim 7 yildan beri deydi. Chunki 2 yoshdan beri bo'lsa 5 yildan beri tinimsiz farzandi bilan yuradi. Ancha uni ham bolasi xushlar, rassomchilikka buvisi men yaxshi taniyman, buvisi ham aytadi. Rassomlar bunaqangi anaqa qilolmasaga shunaqangi rasm chizadi deydi. Qobiliyatli bola. Anaqada deydi kirishga biroz qiyin, lekin faqat menga yopishib qolmasin deb onasi jamiyatga qo'shishni shunaqangi dars akademiyaligi tinimsiz oladi. Chunki de jamiyatga qo'shish. Keyin men aytdim, siz juda to'g'ri yo'ldasiz, juda to'g'ri qilyapsiz. Keyin endi men taomnomasini aytdingiz, u singlimda lekin shunaqa, balkim ichak anaqasi muammosi borda 2 yildan biz laktoza, biz gluten diyetadamiz dedi. Lekin maydalab so'ramadim. O'sha narsa bolasi uchun foydali bo'lgani uchun menimcha qilyapti. U xohlagan o'sha organizmni требовать qiladigan va o'zini sog'lig'iga foydali bo'lgan masalliqni yegani yaxshi. Chim umumiy traditsionniy menyulardan ko'ra. Uni baribir yeya olmaydi, unga u foydasi ham yo'q. Shuning uchun alohida menyu qilinadi, baribir taomnoma qilinadi bu bolaga. Lekin vrachlar ham hattoki masalan saharni diabetini davosi yo'q aytadi. Lekin men to'g'ri vaqtda bor. Yaqin tanishim bor, o'sha bolasi o'sha tug'ilishidan saharni bilan tug'ilgan. Lekin o'sha vrach aytgan ko'rsatmalariga 100% amal qilgan uchun vrachlar hattoki hayron qolar ekan. Bunaqangi yaxshi natijalarga sen qanaqa aniq qilaysan? Chunki hammamiz mana doktor bizga yozib bersa ham dorini 3 kun ichamiz, 4-chi kun yaxshiman-ku deymiz, oxiriga yetkazmaymiz. Lekin har bir ishda mana shu onaning sabr va mehnati yotadi. Qat'iyat bo'lsa, ketma-ketlik bo'lsa, muntazamlik bo'lsa, O'sha chunki anaqada qandli diabetda ham baribir natijaga erishish, masalan, oddiy turmush tarzi bo'lishi mumkin, lekin natijaga erishish uchun baribir kuchli mehnat, albatta. Muntazamlik muhim. Tashlab qo'ymaslik kerak yarim yo'lda. Boshladimi, oxirigacha olib borishga harakat qilish kerak. Rahmat, manfaatli bo'ldi. Men shu joyda aytib o'tishim kerak. O'shanda video qo'yganimizda ham ko'pchilik ota-onalar o'sha fikr bildirgan. Tushunsa tushunmasa, bu 1 yil oldin edi. Mana hozir yana ham takomillashdi. Aytganingizdek, autizm to'g'risida tushunchaga ega emas. Endi biz umumiy psixologiyani o'qiganimizda ko'rib chiqqanmiz. Bu har bir kasalliklarni o'qiganmiz. Bu narsada deylik tajribada bo'lgan bunaqa holatlar. Bitta fikringizni to'g'riligini hammaga isbotlab tushuntirib bera olmaysiz-da. U tushunishi uchun, qabul qilishi uchun o'zi o'sha narsadan anaqa bosib o'tish kerak va aynan autizm holatidagi SDVG, agressiya bir xil ko'rinishda kelishi mumkin. Ya'ni umumiy kasalliklar bir xil ko'rinishda kelishi mumkin. Autizm hamma bolani o'zini individual holatida ko'rinishda keladi. Ya'ni sizda autizm holatidagi farzandingiz bo'lsa, siz ma'lum bir deylik uslublardan, metodlardan foydalanayotgan bo'lsangiz, u boshqa autizm bolaga ham u holat to'g'ri keladi degani emas, lekin hamma autizm holatdagi bola individual. Hammasiga individual yondashish kerak baribir. O'sha uchun eng to'g'ri tanlov to'g'ri mutaxassisga murojaat qilish, to'g'ri tashxis qo'yish, ona o'zini qo'lga olishi, yuqorida aytib o'tganimdek tushkunlikka tushmasi, bu bilan ishlashga tayyor bo'lish kerak, o'zi ham ruhiy ham jismoniy ham aqlan va o'sha bolaga tinimsiz qoldirmasdan bitta o'sha tarbiya, ta'lim berish, sog'ligini ushlab turish, rivojlanishiga diqqatingizni qaratish borasidagi maqsadingizni bitta formula tuzib olib, shu formula 10 yillik bo'ladimi, 15 yillik bo'ladimi, 20 yillik bo'ladimi? Mana shu formula asosida uzluksiz davom etish. Ya'ni boshladingizmi, bo'ldi endi, sal yaxshi bo'ldi, endi
deb tashlab qo'ymaslik kerak. Oxirigacha borish kerak. Hamma bolada o'zini maxsus kuni bor, vaqti bor. Anaqa bo'ladigan. Bemalol. Nasl so'radimi? Ha, bu o'zi nasliy, boya aytib o'tmoqchi edim. Irsiy kasallik hisoblanadi. Lekin autizm holatdagi bolalarni bolasi ham autizm bo'ladi deb hech kim kafolat bera olmaydi. Autizm o'zi irsiy bo'ladi, 80-90%larda bugungi tekshiruvlar natijasi shuni ko'rsatgan. Yuqumli emas. Deylik, ma'lum bir kasalliklarni anaqa qilganingizdan, davolamay qo'yganingizdan keyin orttirilgan emas. Ya'ni bu o'zi irsiy bo'ladi, ya'ni tug'ma bo'ladi. O'sha genlarni bir-biriga qaysidir ma'noda nomutanosibligidan kelib chiqqan bo'ladi. Ya'ni ona geni, ota geni qayerdadir bir-biriga to'g'ri o'sha, endi bu endi tibbiyotdan bu yog'i, umumiy qilib aytganda o'sha tug'ma bo'ladi. Lekin autizm holatdagi bolalarni hayotda bolasi ham autizm bo'lgani uchramagan holatlar ham bor. Uchragan holatlar ham bor. Uni biz bilmaymiz. Kimda bo'lgan, kimda bo'lmagan, buvisida, dadasida bo'lgan. Hatto shunaqa tekshiruv ham bo'lgan. Men o'zim uchun o'qib qiziqib ko'rganimda statistikani. Dadasi, onasi, buvisi autizm emas, ona tomonidan ham, dada tomonidan ham. Shunchaki ona bilan otani geni bir-biriga boshqacha bog'liqligi sababli bunaqa bola tug'ilgan bo'lishi ham mumkin. O'sha genida qolib ketgan ma'lum bir miqdordagi bir ko'rinishi bunda kuzatilgan bo'lishi mumkin. Mana shunaqa holatlar ham bor. Lekin tug'ma autizm irsiy bo'ladi. Mana katta bo'ladi, turmush qurmoqchi bo'ladi-yu. O'shanda ham me'dasi motorlardan o'tishganda shunaqa deb yozilmaydimi? Yo'q, yozilmaydi. Diagnoz emasda bu chunki. Bu diagnoz hozir biz endi so'zda ishlatdik tushunarli bo'lish uchun diagnoz qo'yilmaydi. Lecheniya uslublari deylik anaqalar yo'q. Medikamentozlar, uspokоительныйlarni men назначать qila olmayman. Siz ham bera olmaysiz u bolaga. Kasal bo'lganda deylik, oyirza shamollab qolganda nimadir avj olishi mumkin. Обязательно bularni naqa bilan maslahatlashishingiz kerak. Specialist bilan maslahatlashishingiz kerak. Ular yozib berish kerak sizga. Mumkinmi, mumkin emasmi? Lecheniyasi qanaqa? Masalan, qaysidir umumiy bolalarda guruhda bola bo'ladigan bo'lsa, issig'i chiqadigan bo'lsa, hammasiga paracetamol to'g'ri kelishi mumkin, bunga to'g'ri kelmasligi mumkin. Yoki boshqa preparat umumiy bolalarga to'g'ri kelishi mumkin, bunga to'g'ri kelmasligi mumkin. Bu holat bor va boya aytib o'tganingizdek, diagnoz emas bu. Bunga diagnoz deb autizm holatidagi qiz yo autizm holatidagi bola deb yozilmaydi. Chunki boya aytdim-ku, MRTda, qon tahlillarida, analizlarda autizm anaqa deb qo'yilmaydi bu. Buni faqat nevropatolog, o'sha anaqa psixiatr autizmga расположенность bor deb beradi. Bizda mentalitetimizda qanaqa shakllangan? Birinchi kattalar qo'l uzatadi, keyin kichiklar. Обычно menyuni kattalar ko'rib tanlaydi, keyin kichiklarga taklif qilinadi. Ularda mana shunaqa jihat, ular o'ylab o'tirmaydi, o'zi xohlayib qoladi, o'zi gapirib yuboradi, bir fikr bildirishi mumkin. Misol uchun bizda ba'zi joylarda jim turishimiz kerak, aytmasligimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, ular fikrini bildirib qo'yadi, emotsiyalarini ko'rsatadi. Deylik, masalan, hayvonchalarga haddan ortiq mehrini ko'rsatib qo'yishi mumkin. Bizda ushlasammi, ushlamasammi deb tormozlanish bo'ladi-ku. Ularda mana keldimi o'sha emotsiya, ko'rsatadi o'sha emotsiyasini. O'sha uchun autizm holatdagi bolalar bilan ko'proq emotsiyalarida ishlash kerak, o'zi ko'proq urg'uni emotsiyasiga, nutqiga berishimiz kerak. Chunki aqliy sog'lomda, ular nosog'lom emas o'zi. Naqad emas. Ha? Shunaqa? Hozir o'shadan tug'ilyapti deb aytishyapti. Endi yegan narsangiz o'sha chunki oshqozon ikkinchi miya hisoblanadi-ku. Albatta. Chunki so'rgandan keyin tak gen o'zgaradi deyapti. Shunaqa, endi hozir qaysidir ma'noda shu to'xtamga baribir irsiy bo'lsa ham hozirgacha olimlar anaqa olib borishyapti. Kuzatuvlar, tekshiruvlar, yana bir 2-3 yildan keyin qanaqa anaqa bilan chiqishadi, itog bilan men ham bilmayman uni-da. Biz ham o'qisak, shu narsani ichida yursak bilamiz. Aynan o'sha narsadan chiqdi deb anaqa предполагать qilishimiz mumkin, taxmin qilishimiz mumkin bu narsadan, taxminimiz mana bu narsadan bo'lishi mumkin deyishimiz mumkin. Chunki mana sarg'aymani qayerdan kelib chiqqanini bilasiz, boshqa kasalliklarni qayerdan, nimadan kelib chiqqanini bilasiz, chunki qon tahlili, boshqa narsalar ko'rsatadi. Bularda yo'q-da bu narsa, chunki bular kasal emas-da, kasallik deyilmaydi. Shunchaki holat, miyani o'zgacha rivojlanishi. Hammasi mana shu bilan o'zi
bog'liqda. Ovqatlangani haqiqatdan to'g'ri ovqatimizga bog'liq ko'p narsa. Fast foodlar, aksariyat ba'zi mana energetiklar erkaklarni misol uchun kuchsizlantiradi. Qayerdan ayollashib ketgan erkaklar paydo bo'ldi misol uchunda? O'sha ovqatlarda chipslar, suxomyatkalar yeganda ovqatni balans bo'lishi, kaloriya bo'lishi, kunlik sutочный inson yoshidan, holatidan, jinsidan kelib chiqqan holda ovqatni to'g'ri yeyishiga gap juda ham katta. Endi bu endi alohida mavzu. Soch tahlilidan jo'natishyapti hozir. Nimani? Bolani, autist bolani. Yo'q. Yo'q, u narsa xato narsa. Soch tahlilidan, MRTdan, qon tahlilidan kelib chiqmaydi. Autizmligini aniqlab berishmi yo DNKsida bormikan yo avlodda? DNKsini tekshirish mumkin. DNKsini tekshirish mumkin. Asosan o'zi DNKni tekshirayotganda sochdan bilmadim. Endi sochdan chiqqandir. DNKni asosan tekshirish uchun so'lagidan foydalaniladi. Sochini balki unaqa autizmni o'zini tashxislash uchun emas, lekin bo'ldi. O'sha DNKsida anaqasida bo'lmasa, tak bilmadim. Lekin autizmni umuman o'zi tashxislash faqat nevropatologga bog'liq. Xo'p, Rahimov Kidsdan maxsus guruh. Bizlar ham hozir guruhimizda mana umumiy maqsad o'zi boshida shundan kelib chiqqandi. Ko'pchilik bizani mentalitetga bu deylik ibora yangi bo'lib kirib kelganini hisobiga, endilikda mana oxirgi 3-4 yil bu narsa avj olib rivojlanayotgani hisobiga, odamlarda aynan onalarda har xil tushuncha, qo'rquv, xavotir bilan birgalikda tushkunlik parallel kelayotgani hisobiga mutaxassis sifatida nimaga biza yordam bera olmasligimiz mumkin? Biza ham yordam berishimiz mumkin-ku. To'g'ri, o'sha podдержка qilish onalarni bir tarafdan, ikkinchi tarafdan o'sha bolani to'g'ri tarbiyalash orqali bayram anaqalarda bog'chalarda kuzatasiz, itarib qo'yishadi-da, qabul qilmaymiz yo ola olmaymiz, riskovat qilishmaydi, mana tarbiyasiga ta'sir qiladi deyishadi. Men unaqa desam, u bunaqa desa, bunisi bunaqa desa kim sig'diradi? Hammani ham Amerikaga borishga sharoiti yo'q, hammani ham misol uchun eri millioner emas, bu narsaga anaqa qiladigan, lekin hamma ham haqli, hammani ham anaqa izlagan imkon topadi deydi-ku. Demak, bor imkoni o'zimizda ham, faqat to'g'ri mutaxassislarga uchrashimiz kerak. To'g'ri insondan yordam so'rashimiz kerak va bizga taklif qilinayotgan yordam bizga qanchalik mos-mosmasligini bilishimiz kerak. Shu maqsadda bizlar ham Rahimov Kids bog'chamizda alohida autizmlar uchun guruh ochishga maqsad qildik. Ammo birdan aytib o'tishim kerak, bu guruhda o'zi afzalliklari bola guruhda maksimum 12 tacha bola bo'ladi, undan ortiq bola bo'lmaydi. Maksimum 12 ta eng ko'pi degani bu. Baribir kelish davomati 10 ta 8 ta bo'ladi. Bitta psixolog, ikkita yordamchi ishlaydi. U guruh uchun o'sha guruh bilan maxsus o'zim ishlayman psixolog sifatida, chunki mashg'ulotlari, logopedik, sensorik mashg'ulotlarini mutaxassis sifatida kun davomida ertalabki kunni qismida, kunni ikkinchi yarmida, ya'ni uyqudan keyingi vaqtlarda o'zim olib boraman mashg'ulotlarni. Qolaversa ikkita yordamchi bo'ladi. Ular ham maxsus bolalar bilan ishlagan, o'z optiga ega, o'sha aynan diagnozli bolalar bilan ishlagan maxsus bog'chalarda ishlab tajriba orttirgan mutaxassislar bo'ladi. Ular umumiy kuni uchun o'sha bolani hayot xavfsizligi, tozaligi, ovqatini yegan yemaganligi uchun javobgar shaxs sifatida guruhda bo'lishadi. Mashg'ulotlar haqida batafsil gapirib o'tadigan bo'lsam, ularga ham o'zimizda umumiy bolalarga qo'yilgan mashg'ulotlar bor. Faqat meni o'tadigan mashg'ulotlarim spetsializirованный bo'ladi ularga. Ya'ni alohida, maxsus bo'ladi. Boya aytganimdek, yoshini, individualligini hisobga olgan holda. Umumiy mashg'ulotlar mental arifmetika, chunki bularga matematika juda ham foydali. Umumiy mashg'ulotlardan yana logoped defektolog mashg'ulotlari, faqat logoped defektolog mashg'ulotlari odatiy guruhdagi bolalarni logoped defektologdan farq qiladi. Bularda haftasiga 3 marta bo'ladigan bo'lsa, bularga har kuni logoped defektolog, psixolog bilan birgalikda ishlaydi. Ya'ni bularga muntazam ravishda kerak bu mashg'ulot. Suzish, massaj, tekvando, gimnastika mashg'ulotlari bir xil bu bolalar bilan birgalikda olib boriladi. Yoshiga qarab robototexnika qo'yiladi. Masalan, 3 yoshli autizmga robototexnika qo'yganni anaqasi yo'q, foydasi yo'q. 5 yoshdan keyin robototexnika qo'yiladi ularga ham. Umumiy mashg'ulotlar shunaqa va yillik mashg'ulotlarni plani bilan ota-onalar albatta tanishtirib boriladi. Ya'ni siz
farzandingiz bilan qanaqa shug'ullanishyapti, kelganida qanaqa edi, bog'chaga ma'lum bir vaqtdan keyin qanaqa natijaga erishdi, bular bilan albatta tanishib borasiz. Ya'ni ota-onalar uchun maxsus отчетlar tayyorlanib boriladi. Kun tartibi ham odatiy bolalarning kun tartibidaqa, faqat autizmlarda uxlashga majburlanmaydi. O'zimizni bolalarda ham o'zi majburlamaymiz. Majburlanmaydi degani, agar autizm bola kun davomida 2 marta uxlashni ixtiyor etsa, 2 marta uxlaydi. Bizani bolalarda bog'chada 1 martalik uyqu misol uchun. Va shu narsaga moslashtirilgan. Rejimda juda katta o'zgarish bo'lmaydi, chunki maqsad 6 oydan keyin o'sha bolaning holatiga qarab autizm holatidagi bolalarni ham sog'lom bolalarning guruhiga qo'shish. 6 oy mobaynida alohida guruhda, maxsus guruhda bo'ladi. Maxsus mashg'ulotlar yordamida nutqi, o'zini tutishi, o'sha aqliy, deylik, tarbiya jihatdan rivojlanishlari normallashgandan keyin sog'lom bolalarning guruhiga ko'chiramiz, chunki men unda dalshi rezultat ko'rishim kerak, mutaxassis sifatida bolada rezultat bo'ladigan bo'lsa, yana dalshi ishlanadi va keyinchalik endi bu katta maqsadlarimizdan bittasi maktablarda ham bu kabi bolalarimizni tashlab qo'ymaslik, ya'ni qaysi maktabga borishidan, chiqishidan qat'iy nazar, u yerda ham kuzatuvlarimizni davom ettirish va onalar bilan birgalikda ishlash yotadi. Oylik to'lovi sal farq qiladi. O'zimizda hozir oylik to'lovlar bog'chada 3,5 millionni tashkil qiladi, lekin bularni aynan oylik to'lovini ko'pligini sababi, endi boshqacharoqligini sababi menyu bilan bog'liq asosan. O'sha bularni yeydigan menyusidagi ovqatlariga va yondashuvimizga bog'liq. Javobgarlik hissi ham boshqa anaqalarga nisbatan bularda sal boshqacharoq. Shuni hisobiga. Kimda qanaqa savollar bor? Bilasiz, dunyo bo'yicha olib qaraydigan bo'lsak, O'zbekistonda ham boshqa shaharlarda ham zikr, rast, autizm bolalar 85% uxlamaydi. Miyasi uchun turaveradi. Bular uxlamagan paytda ham mashg'ulot o'tkazasizmi? Mashg'ulot o'tilmaydi, individual shug'ullaniladi. Albatta. Ularning holatiga qaraymiz. Vaqt bersa, dam olishga vaqt bersa-da, lekin buni uxlamasa, u paytda bu nima qiladi? Nazorat ostida bo'ladi. Bular ham sayrga chiqadi, bular ham ekskursiyalarga boradi bolalarimiz bilan. Bular hammasi bir xil bo'ladi. Faqat uxlaydigan vaqti o'zi 1,5 dan 3 gacha, 10 ta kam 3 ta uyg'onishadi, chunki 3 dan keyin ovqatlangandan keyin mashg'ulotlari bor. 2-2,5 soat maksimum uxlashi kerak. Agar bola uxlasa, tashabbusda uxlaydi. Uxlamaydigan bo'lsa, mana u bola o'zini nimadir bilan band qilsa, tepasida bitta katta qarovchi kuzatib turadi. Deylik, o'ynashi mumkin, Lego o'ynashi mumkin, rasm chizishi mumkin, o'zini qiziqishlari bilan band bo'lishi mumkin. Qolaversa, o'sha vaqt aynan individual, umumiy logoped shug'ullangan mashg'ulot bor, frontalniy mashg'ulotlar bor. Endi o'sha frontalniy mashg'ulot umumiy shug'ullanadi. Individual mashg'ulotlar bor. Uxlamaydigan bola bilan o'sha yana qo'shimcha yordam kerak bo'ladigan bola bo'ladigan bo'lsa, u holatga qaraladi. Ya'ni kunni qismi to'g'ri taqsimlanadi demoqchimanki. Bola uxlagisi kelmasa majburlab uxlatib yoki uxlamasa majburan mashg'ulot qilinmaydi. Bolani baribir qabul qilish anaqa. Keyin charchadimi bola, uxlagisi keldimi, uxlaydi baribir. Agar naqasida zo'riqish bo'lmasa, emotsional zo'riqish bo'lsa, uxlolmaydi bola. Mana shunaqa vaqtlarda toza havo eng yaxshi variant. Toza havoda sayr qilsa, bola chalg'iydi, ekskursiyalar qilishimiz mumkin bog'cha bo'ylab yoki kattalar bilan bo'ladigan ekskursiyalarga olib borishimiz mumkin. Bular uchunchi mana o'zini guruhidan chiqib, mana bu bolalar shug'ullanadigan guruhga ekskursiya ham ekskursiya hisoblanadi, yangilik hisoblanadi, shunaqa. Mana shunaqa ekskursiyalar qilinadi bular bilan, faqat kattalar bilan birgalikda, o'sha qarovchi bilan birgalikda. Bolalarimiz mana 10 yilga keladi, masalan, obedda uxlaysiz kelsa, men bu ko'zimni ochib yotdim deydi. Hech kim urishmaydi, uni ko'zingni yumib. O'zi ko'pchilik onalar shunaqa deb keladi, bolam uxlamaydi, iltimos, majburlamanglar uxlatgani deydi. Bo'ldi deymiz. Chunki bola bog'chaga kelganda, endi u bolada, agar katta odam bog'chamga kelsa, men o'zimni shartlarimni qo'yaman. Bog'chamga oyoq kiyimda kirish mumkin emas, uzr kechirasiz. Endi u bola kelgandan keyin men u bolani o'rviniga tushishim kerak, u bolaga komfort yaratishim kerak. U boshqacha, u endi bola podsho. Ular xohlamasa uxlamaydi deyman, lekin ovqat ham yemaydi deyishadi ba'zida. Bo'pti, yedirishga harakat qilamiz. Ovqat yemaydi, uxlamaydi, faqat majbur qilmanglar, lekin uxlasin, ovqat yesin deydi. Onalar ham qiziqda.
mana bu yerda logicheskiy zadacha qilib ketishadi bizga. Bo'ldi deymiz, xo'p deymiz, chiqaman. Agar tarbiyachisiga alohida tayinlanadi, men nafaqat bu yerda rahbarman, men o'zi asli metodistman, pedagogman, chunki men ham 13 yil tarbiyachi bo'lib ishlaganman bolalar bilan. Bularga maslahat beraman, mana shunaqa qilasiz. Mamura Baxtiyorovna yoki Dilnoz Shavkatovna, bola yangi, bu ko'proq yangi bolalar o'zi kuzatiladi adaptatsiya jarayonida. Nimaga adaptatsiya jarayon deyiladi? O'zi moslash uchun rejimga, bog'chani rejimiga. U o'zini bitta rejimida yurgan bola bo'ladi, bog'chaga keladi, bog'chani o'zini rejimi bor. Men u kirib kelgandan rejimim bor deya olmayman u bolaga. Rejiming bilan qochib tur deydi u bola menga. Men o'zimni xohlaganimni qilaman deydi. Mana shunaqa paytda aylanay, o'rgilay, hamma mamnaqa, hamma birgalikda, bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun degan narsani bola sekin-asta tushunadi. Uni tushunish uchun yoki 2 oy yoki 2 hafta vaqt kerak bo'ladi. Mana shu adaptatsiya jarayoni deyiladi. Agar hech qanaqasiga bola ko'nmasa, yig'lasa tinimsiz. Mana bolam 5 ta bog'chada shunaqa ishlaydi. Eng qimmatida oyda 15 million to'laydigan bog'chadan tortib davlat bog'chasi. Bugungi kunda hozir aytaman. Bolangiz o'rganmayapti, olib keting. Qarang, hozir aytaman sizga. Tajribamdan kelib chiqib aytaman. O'zimizda bog'chada bo'lgan anaqadan bugungi kunda nechta tashrif bo'ldi primerni? Bugungi kunda bog'chamiz ochilganiga 8 oy bo'lgan bo'lsa, 8 oy mobaynida 200 dan ortiq 300 dan ortiq tashrif bo'ldi. 300 dan ortig'idan 100 tasi shu bog'chada yuribdi deyilgan. Mana shu holatda bitta shunaqa случай bo'ldi, bola o'rganmaydigan holat. Mana shu 300 ta boladan bittasi o'rganmadi umuman. Qolgan 200 tasiga yo yo'li to'g'ri kelmadi deylik yoki narx to'g'ri kelmadi. Uni o'zini sababi bor, lekin bola o'rganmaganidan emas. Bitta holat bo'ldi, bola yig'lab keldi. Umuman tinmasdan bola yig'laydi birinchidan. Ovutishimizga, har qanaqa uslubda ovutishimizga qaramaydi va onasini o'zi yordam berishni bizga istamadi. Mana shunaqa holat bo'ldi. Qanaqa ma'noda? Biz onasiga aytamiz, keling, o'rgatib olamiz etapma-etap. 1 soat qolsin, siz shu yerda bo'lib turing, ketmang. Mana 1 oy vaqt ajrating shu bolaga. 1 soat qolsin, 1 soatdan keyin keling bolani oldida. Yana 1 soat bog'chada bola bilan birga yuring. O'sha guruhda emas, bog'chani o'zida. Hovliga chiqing, xonalarga kiring, допустим, yuring. Ikkinchi kuni 2 soat qolsin bola bog'chaga, keyin 3 soat qolsin, erinmang. Ba'zida ona qoladi, yig'lamaydi, ko'ndiringlar, ovutinglar. Bunaqa holat onani sovuqqonligidan. Ya'ni u bola onadan mehr olmaganini hisobiga onadan ko'proq e'tibor talab qiladi, sama-sabay ona bilan ko'proq bo'lgisi keladi. Endi u holatda har xil holat bor. O'rganmasligiga ona bilan asosan emotsional juda ham qattiq bog'liq bo'lgan holat hisoblanadi, sabab. Bog'chaga o'rgana olmasligiga. Shunaqa bolalar bor, bog'cha bolasi emas deyiladi u bolalar. Ular bog'cha bolasi emas bo'lishi mumkin. Masalan, ikkita sadik O'zbekistonda bor ekan shunaqa sadik, ikkita sadik aytganingizda onasi bilan adaptatsiya qilsin. Ushlab aytdiki, yo'q, sizni ko'rmasin deydi. Lekin Unaqasiga ham, bunaqasiga ham ko'nmadi. Bir hafta 1 soatdan, 2 hafta 2 soatdan, bog'cha bo'layapti, direktor aytdi, yo'q, qolsin 2 soat, yo'q, qolsin 3 kun 2 soat. Yo'q, deyapman, to'xtab 5 ta bog'chada ham telefon qilishdi, olib keting qo'ying. Agar ovutolmaydigan, bolalar emotsional tushkunlikka tushadigan, agressiyaga beriladigan holat bo'lsa, biz onasiga aytamiz, lekin ungacha suhbat bo'ladi. Mana shu joyiga ko'pchilik ota-onalar e'tibor berishini xohlardim. Bolani bog'chaga berishdan oldin bolani otasi yoki onasi bilan suhbat bo'ladi. Mana shu suhbatda ona bilan ota o'zini talablarini emas, bolani holati haqida menga ko'proq ma'lumot bersa, bolani adaptatsiya jarayonidan qanday yaxshi o'tishiga men yordam bera olaman. Deylik, bog'changizda men bunaqa ovqat bo'lishini xohlardim, bunaqa bo'lishini xohlardim. Xo'p, talablarni bajarish muammo emas. Menga bola holati muhim. Mana siz aytganda qanaqadir diagnozi bordir, qanaqadir jihatda xarakteri. Men qanaqa onalarni yaxshi, o'zim hamma onani yaxshi ko'raman, lekin ko'proq yaxshi ko'raman. Bilasizmi, meni bolamning xarakteri mana bunaqa-da. Meni bolam mana bunaqa vaqtda ovqatlanardi. Biz uyda rejimda o'rganganmiz, mana bunaqa vaqt bor, hojatga chiqadi bolam. Mana bunaqa joyda kiyimini almashtira olmaydi, mana bunaqa joyda almashtiradi. Faqat yana bitta lekini bor, uxlaganda meni kiyimimni olib yotadi. Пожалуйста, ayting shunaqa takliflaringizni. Chunki men bola haqidagi ko'nikmalarga qancha ko'p informatsiya bo'lsa, men o'sha sharoitni yaratib bera olaman bog'chamga. Agar o'sha sharoitni yaratgandan keyin bolangiz bog'chada bizani ham qabul qiladi-da. Mana onam qilayotgan, uyda ko'rayotgan, oilaviy muhitda ko'rayotganimni bu yerda ham qilib berishyapti deydi. Keyin bolani onasi
onasi bilan bog'cha ma'muriyatini mehr muhabbatliligi juda ham muhim. Bola onasi orqali dunyoga ishonadi, atrofga ishonadi. Maktabgacha yoshdagi bola. Maktab yoshidan keyin 7 yoshdan keyin bola samostoятельный bo'lishni boshlaydi. Lekin 7 yoshgacha bo'lgan bola onasi kim bilan yaxshi munosabatda bo'lsa, o'shani yaxshi ko'radi, kimni yomon ko'rsa, o'shani yomon ko'radi u bola. Avtomatik. Chunki onam kelisholmayaptimi, onam gaplasholmayaptimi, demak bu nimadir bu odamda yomon degan narsa bo'ladi, ha. Hatto bog'chaga mana yaxshi ko'rib keladi bolalar, chunki tajribada bo'lganda bu narsalar. Bog'cha opa bilan ona nimagadir bir arzimagan sabab bilan urushib qoladi. U sabab rasmga to'g'ri tushmaganidan bo'ladi o'zi, lekin bunga bola stradat qiladi aksida. Keyin bola bog'cha opasini yaxshi ko'rishni ham bilmaydi. Onasi desa bog'cha opasi vroде бы yaxshi odam, yomon odam emas. Onasini ham yomon ko'radi uni. Yoki aksinchada bolada ikkilanish paydo bo'ldimi, bola moslasha olmaydi muhitga. Shunaqa. Va chunki ona bilan yashaydi qolgan umrini. U necha kun bu bilan. Shunaqa holat bo'ladi. Mana shu jihatda men ko'p aytaman, adaptatsiya jarayoni kamchiliklarsiz, stresslarsiz, bolaga maksimal darajada komfort bo'lib o'tishini xohlasangiz, birinchi bola bilan bog'chaga kelib ekskursiyalar qiling. Biz mana shu bog'chaga kelamiz. Bu yer menga yoqdi. Mana bu bog'cha opang rosa yaxshi ekanlar. Ularning mana bunaqa kiyimlari bor. Mana o'zingiz uchun ortiqcha informatsiya olishga erinmang. Oling u informatsiyani. Bolaga aytganingizda, ha, onam shu bog'cha haqida gapirgandi. Baribir u sizni o'sha payt eshitmayotganda tuyulsa ham, hamma narsa anaqasida, miyasida zapis bo'lib qoladi. Kelganidan keyin siz bilan, sizni og'zingizdan chiqqan so'z bilan tarbiyachini og'zidan chiqayotgan so'zlar umumiyligini bola his qilsa ishonadi bola tarbiyachiga. Mana shunaqa holatlar yordam bera oladi. Lekin hayotda bor bog'cha bolasi emas bolalar bor. Ular o'zi bittada bilinadi. Mana men hozir ko'rsam bilaman. O'tgan safargi seminarimizda ham bitta ona kelgandilar. Bolalari bog'chaga yig'lab, injiqlik qilib borayotgan ekan. Bolalarga e'tibor o'sha adaptatsiya haqidagi seminarimizda keyin tushib, maylimi bolam 1-2 kun sizga olib kelsam, boshqa bog'chaga olib borib ko'ringchi, ular bilmayapti-da nimaga yig'lab ko'nikmayotganini, dedi ona. Bo'pti, dedim, chiqib ko'ringlar, dedim, bog'cha almashtirmoqchimisizlar yo chiqib ko'rmoqchimisizlar o'shanda. Yo agar o'rgansa qoldiraman dedilar. Ha, bo'pti dedim, bitta demo kunimizga chiqib ko'ring. Demo kuni kamlik qiladigan bo'lsa, 1 hafta beramiz sizga demo. Bemalol anaqa qilishingiz mumkin dedim. Xo'p. Direktori u bog'chani aytgan ekanki, boshqa bog'chaga chiqib ko'ringlar, agar u yerda yig'lamay qoladigan bo'lsa, bu prosta injiqlik qilyapti degan ekanda. Bog'chaga olib keldilar bolani. Men ko'rdim. Bolangiz dedim, ancha egoist dedim. 3 yosh krizisi ketyapti onasi. Mana bir ko'rib, bola bilan suhbatlashib, guruhga joylashtirib tushdik. Sirazi aytaman dedim, bola bog'chaga moslashadi dedim. Uni siz xohlashingiz kerak. Men siz tomondan xohish ko'rmayapman dedim. Sirazi o'zingizga aytaman dedim. Faqat bolada bu xarakter dedim. Mana bitta o'ziga ishonadigan bitta obyekt topib olish kerak bola. O'shanga polniy xarakterini ko'rsatish kerak. U menga qaraydi, mendan unaqa obyekt chiqmaydi. Men konkretniyman, ha, konkretniyman. Bundoq qaraydi tarbiyachiga, undan unaqa chiqmaydi. Bola chunki his qiladi bola. Yaxshi ko'rasizmi siz uni rostdan ham yaxshi ko'rasizmi? Bu qizda yaxshi ko'rish, yaxshi ko'rmasligingiz emas. Buni talablarini qilasizmi yo'qmi shu kuchliroq. Bu egoist deyiladi. Chunki 3 yosh krizis davrida bu tabiiy hol o'zi. Biz uni tushunishimiz kerak. Bundoq qarab tarbiyachi ham chota ko'zlaridan boshqacha, yo bu tarbiyachi yoqmayapti menga, to'g'ri kelmas ekan. Nyanka mehribonroq ekan. Unga yopishib oladi, ko'tartiradi o'zini. 3 kun sinaydi uni o'zini ko'tartirib, 3 kundan keyin moslashadi. Mana shunaqa holat bo'ldi. Endi qarang, bu guruhdagi tarbiyachini xohlamadi. Men chiqqanda jim bo'lib turib, yaxshi gapirib, onamga olib borasizmi, onam chaqirasizmi, onam olib ketadimi degan savollar. Normal holat bu ham. Boshqa guruhda tarbiyachisiga olib tushganimizda keyin o'sha guruhda qolib, o'sha tarbiyachi bilan xohladi bo'lishdi. O'sha tarbiyachini yoqtirdi, ko'tartirmadi ham, ortiqcha savol ham bermadi. Kelgancha onasiga yig'lab kelgan, endi u ham tabiiy hol. Kirgandan keyin asosiysi jim bo'lib, bir kun u guruhda yurgan bo'lsa, bir kun bu guruhda yurgan bo'lsa, bu guruhda yig'lab yurdi, bu guruhda yaxshi yurdi. Men buni planlarni shunaqa qilganmanki, hozir hamma mashg'ulotligi bo'lib, Diqqat etishmovchiligi. Shuning uchun psixologlar bilan ishlaydi, neyropsixologlar bilan ishlaydi, taekvondoga boradi, suzishga boradi. Uni kuni katta odamlarni kuni. Hozir men bu bolani yana o'zgartirsam, olib yana bog'chaga qo'ysam, bola aytgandek psixikasi. Bola necha yoshda? To'liq yoshlari?
bolaga bog'cha kerak. Lekin qarang, seksiyalarga borib yurish davri bor o'zi. Biz shu narsani tushunishimiz kerak. Endi istang bu bog'chaga bering, istang bermang, lekin men sizga mutaxassis sifatida maslahat beraman. Bola 5 yoshdan oshgandan keyin qo'shimcha mashg'ulotlarga borib yurish uchun bolada ustойчивость bo'ladi. Ya'ni 6-7 yoshda maktabga tayyorlov yoshi deyiladi bu narsa. Chunki unda o'sha onadan sal emotsional uzoqlashadi, mustaqil o'sha harakat qilishga kirish boshlanadi. O'sha o'zini dunyosi, dunyoga bo'lgan talablari bo'ladigan davr bo'ladi. Lekin sizning bolangizda hali u narsa yo'q. U narsa shakllanayotgan vaqtda u narsa bilan загружать qilish psixologik nuqtai nazardan noto'g'ri. Uni hozir o'rni bog'chada, o'zini tengqurlari bilan bo'ladigan muloqotda, umumiy kun tartibida uni hozir ehtiyoji. Siz bu ehtiyojini katta yoshli bolani ehtiyojini berib turib qondirsangiz, baribir u bitta vaqtda borib o'zini ko'rsatadi. Misol uchun, mana masalan deylik hozir u erga borib yuribdi, ertaga maktabga moslashishi qiyin bo'ladi. Maktabda bitta joyda o'tiradi-yu baribir. Ha. Mana o'g'lim 3 tilda sanash, alfabet, sanash, she'rlanish. U bolani hozir 1-sinfga borib, mana o'g'lim shunday besh, 1-sinf anaqasini biladi. Yo'q, siz 1-sinfga chiqqandan keyin hamchi, siz 1-sinf mana u shu narsani anaqasini mazasini oladimi? Hamma joyga siz bilan borib yuribdi-da u. Endi nyanyasi bari kimdir bor-ku, katta odam. Demoqchimanki, bog'chaga ertalab qoldirasiz, kechqurun amakisimi, tog'asimi sizmi olib ketasiz, lekin olib ketasiz 8 soat u bog'chani bolasida. Bitta inson, bitta anaqa muhit qaraydi unga. Hozir logopedga boradi, logopeddan chiqib boshqa joyga boradi, boshqa joydan chiqib boshqa joyga boradi. Niyat, demoqchimanki, yuradi, keyin olib ketasizlar uni, to'g'rimi? Tashab u yoqqa bu yoqqa chiqsin, olib ketasizlar emas-ku, pachimuchkalar asosan o'zi onalar ham yoki kim bo'lsa ham, birga. O'zi 40 minut 1 soat ham noto'g'ri bu narsaga, mana shu narsaga. Endi qarang, maktabga chiqadigan vaqtga kelganda bu shu narsaga moslashib bo'ladi. Mana 4 yoshdan keyin, 3 yoshdan keyin 5 yoshgacha eng bolani oladigan narsa anaqa davr hisoblanadi. Aqliy jihatdan ham, tarbiya jihatdan ham. Bu narsaga moslashgandan keyin rejimga, maktab rejimiga moslash sal qiyinroq bo'ladi. Ya'ni sizlarda rejimga moslashish davri bilan yosh bolalik davri almashib qolganda, bu agar to'g'ri ketmasa, erta maktabga chiqqandan keyin u maktab ham qiziqarli bo'lmaydi, unga zerikarli bo'ladi. Maktabda kun davomida o'tirish anaqasi bo'lmaydi. Unda 40 minut yoshini muddatidan oldin o'sha bola 40 minut o'tirishni boshlayapti. Ana 40 minut unga o'sha qiziqmas bo'lib qoladi, maktabdagi 40 minut. Endi qarang, 3 yoshdan 4 yoshgacha bo'lgan bolalarning mashg'ulot davomiyligi maksimum 20-25 minut bo'lishi kerak. Maksimum. U ham agar ikkita mashg'ulot kompleksni o'tiladigan bo'lsa, 3 yoshgacha bo'lgan bolalarning mashg'ulot davomiyligi 10 minut bo'lishi kerak. Endi siz 4 yoshga hali to'lgan bolani 40 minutdan mashg'ulotga beradigan bo'lsangiz, ana bu nagruzka haqida o'ylab ko'rishingiz kerak bir marta. Просто aytmoqchi, menga bolam sotsializatsiyasi kerak. Shunga beradi. U hozir o'sha uydagi zerikadi, energiyasini o'sha agressiyadan chiqarishga harakat qilyapti. Hamma kichkina farzandli bo'ldimda uni nima bilan band bo'lish kerak. Siz ikkilanayotgan bo'lsangiz, men sizga maslahat bera olaman. Siz bog'chaga bolani, bizani bog'chaga bitta suhbatga olib keling. 4 yoshli bolalar bilan biz o'zi suhbat ham qilamiz. Men o'sha suhbatda bolangizni kuzatishim davomida sizga ayta olaman. Oyisi, sizning bolangiz seksiyalarga qatnab yuradigan bola, bog'cha bolasi emas deb. Chunki u birdaniga bilinadi mutaxassisga. Agar ko'rganimda, suhbatlashganimda, o'zini kuzatganimda, tutishini kuzatganimda bog'chaga o'rganadigan bola bo'lsa, bog'chaga o'rganadigan bola, bog'chaga qoldirganingiz yaxshi. Biz o'rgatib olamiz. Men bu vaqtdan bu vaqtgacha bolangiz bog'chaga moslashadi. Faqat undan sizga men bu narsalar kerak bo'ladi deb olishim uchun men bolangizni ko'rishim kerak. Mana shundagina, agar o'rgana olmaydigan bo'lsa, u aytiladi. Misol uchun-da, u bitta bola o'zini tutishida bilinadi. Lekin men bilan juda ham ideal bo'ladi. Yaxshi-da, o'zi faqat siz bilan emas. Mana yaqinda bitta doda keldilar. Qarang. Mana bunaqa narsa. Yaqinda doda keldilar. Birinchi navara, o'g'illiki, juda ham erkalatganlar. Bola yig'lab dodaga yopishgan, doda chiqib ketib, shirinlik olib kelib yana kirdilar. Ana qilib turibdilar. Bu 3-bog'cha almashtirishimiz. Mana bola yig'layapti. Anaqa moslashtiringlar, qo'llaringizdan kelsa o'rgatib olinglar o'zlaringizga, olib kirib ketinglar. Faqat yig'lamasin men ko'zim oldida.
Bizga juda logический zadachalar bilan keladi-da ota-onalar. Men ham shundoq qaradimda bo'ldi dedim, tushundim sizni dedim. Tarbiyachini chaqirdim. Dodangiz bilan birga chiqasiz hozir, yig'lamang. Bu bog'chada hech kimni urmaydi. Shifokorlar ukollar yo'q. Qo'rqitilgan bola bog'chada qo'rqib qolsa, agar bog'cha bilan deylik stressli adaptatsiyalari esda qolgan bo'lsa, bog'chani yomon ko'rib qoladi. Endi u bog'chaga ishonmaydi. Bog'chaga ishonish uchun u ko'rish kerak. Kim bilan ko'radi? O'zini anaqalari bilan, yaqinlari bilan ko'radi. Dodasi bilan chiqdilar guruhga. U guruhda endi ammasini bolasi ham bor. U ammani bolasiga qo'nib jim qolar deb o'yladik biz. Ammani bolasiga e'tibor qaratayotgani yo'q. U o'zi bilan mundoq bir qarab oldilar. Qoldi guruhga. Doda chalg'ib qolganda qoldirib ketdilar. Doda o'tirdilar. Ancha o'zi aytmagan gaplari ham qolmadi dodani. Mani bolam bitta, mani anaqam. Endi sizlarga ham qiyin tushunaman, ko'ngliga qaranglar, yig'latmanglar. Yig'lasa qoldirmayman, olib ketaman dedilar. O'sha payt ba'zida qarab turib, nimaga olib keldingiz o'zi bog'chaga bo'lmasam degingiz keladi, lekin shunday qaradimda, bizga bolalar bilan ishlash qiyin emas. Bolalar bilan ishlashdek maroqli ishni o'zi yo'q aslida. Ota-ona bilan ishlash qiyinroq. Chunki bitta bola bo'lsa, har bitta bolani bitta onasi, bitta otasi bor. Kamiga doda buvilar ham hozir modninki, hammasi aralashadigan doda buvilardan, tarbiyaga va o'qcha anaqasiga. Tasavvur qiling, 90 ta 100 ta bolani bittadan dadasi, onasi 200 kishi, doda bobosi qo'shilsa 400 kishi bilan men ishlashim kerak, bola qolib ketibdi. Ularga tinchlaning, mana bunaqa emas, mana bunaqa deb tushuntirishimga ketadigan energiyam, vaqtim, bilimimni men bolaga sarflashim kerak bo'lgan joyda bularga sarflayman-da. Mana shu narsani tushunmayaptilar-da. Doda buvilar bilan ishlash qiyin, ona ota bilan ishlash qiyin, bola bilan ishlash qiyin emas desam, ko'raylikchi, agar yig'lab qolsa olib kelmayman dedilar. Ertasi olib ketdilar. Keldilar, tashlab ketdilar. 3 soat qoldiring, yig'lamasa dedim. Yuradi, yig'lasa chaqiramiz dedim. Xo'p dedilar. Yig'lasa chaqiringlar, yashirmanglar mendan tayinlab ketdilar. Videolarga olingan, hali Telegram guruhga qo'shilmagan. Keldilar, kechga keldilar, chaqirmadik. Bola yaxshi yurdi chunki, ishonmayaptilar. Shunda o'tirdilar, videolarni ko'rsatdik. Dedilar. Yig'lashini kutuvmidingiz? Injiqlik qilishini kutuvmidingiz? Bo'lmadi unaqa, menga afsus dedim. Keyin majbur ishondilar. Bunaqa situatsiyalar ham bor-da, doda qo'yavermaydi, uydagilari qo'yavermaydi. Uydagilar bolalarga o'zi aniq, ochiq, oydin anaqalarida, pozitsiyalarida bildirib turibdilar. Любой situatsiyada sen yig'lashing bilan men seni olib ketaman degan narsani bolaga tushuntirib qo'ydilar o'sha. Uyga borsa bolani sana urdimi? Urdimi? Urdimi yo urmadimi? Mashhur bola ikkilanib turadi, urgan urmaganiga yomon qaragan bo'lsa ham anaqa urdi deb yomon gapirishadi. Shunaqa. Ha. Keyin anaqa qilishadi. Yo, mana ertalab turib kiyinsalar, yig'lashni boshlasa, u tabiiy endi ertalab yaxshi ololmagani uchun yig'layotgan bo'lishi mumkin, yo turgisi kelmagani uchun yig'layotgan. Yig'ladi. Buni urishganlar bog'chada. Bo'ldi. Yo'q, unaqa narsa yo'q. O'sha bunaqa ota-onalar ham bor, bunaqa bolalar ham bor. Lekin men o'zimni mana tajribamdan kelib chiqib qilgan xulosam shuki, yig'lasa yig'ladi deb aytiladi, ko'nsa ko'nadi bog'chaga deb aytiladi, ko'nmasa ko'nmaydi deb aytiladi. Bitta mijozni ushlab qolish uchun yolg'on ishlatilmaydi, bolani riskovat qilib. Chunki u bolada qayerda bo'lsa ham anaqa ko'nmaydigani yo'q deyarli. Ko'nmaydigani deyarli yo'q. Faqat to'g'ri yondashuv bilan o'rgatilmagani bor bo'lishi mumkin. Birinchi savol, seni urishdimi? Sen turtdimi yo'q, nima o'rgan? Bolalar urmadimi ham deb qo'yishadi. Shunaqa. Chunki beradigan savolimizni o'zi bizani nima deb javob berishimizga va nima deb o'ylashimizga undaydi-da. Bolada ham shunaqa. Urdimisa, urishi ham mumkin ekan bog'chada. Deydi-da bola. Boshqa o'rtoqlar, boshqa bolalar urmadimi seni? Sen narsalaringga teginmadimi? Desa, teginishi ham mumkin. Bu anaqasi bilan, savoli bilan ota-ona bola o'zi shu ishni qilishga ham majbur qiladi. Shunaqa bo'lar ekanda bog'chaga deb o'ylashga ham majbur qiladi. Natijada bolada bog'chaga ishonmaslik kelib chiqadi. Mana to'g'ri tarbiya berishimiz kerak deb keladi ko'pchiligi. To'g'ri tarbiya o'zi sizni bola bilan bo'ladigan muloqotingizga bog'liq aksariyat hollarda. Nimani gaplashyapsiz bola bilan, qanaqa tonda gaplashyapsiz, nimani savolini beryapsiz, nimani javobini olyapsiz. Mana shu narsalarga juda bog'liq o'zi. Degimiz keladi. Shu maqsadda ham o'zi onalar bilan seminar tashkillashtirganmiz bog'chada. Har bir oyni 3-haftasida onalarimiz bilan seminar bo'lib o'tadi. Seminarda o'zingizga istagan mavzuda o'sha
ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin va qolaversa bog'chada yarim kun mobaynida birga bolangiz bilan yurib, mashg'ulotlarga qatnashib, bemalol istagan savolingizga javob topib ketishingiz mumkin. Ya'ni bizda aniqlik, ochiqlik, shaffoflik. Qaysi ma'noda? Qo'shimcha nima? Mashg'ulotmi, taommi? Qo'shimcha mashg'ulotlardan robototexnika, mental arifmetika, gimnastika, tekvando, bassen, logoped, massaj, musiqa, ingliz tili, arab tili, rus tili bor. Hammasi 3 yoshdan boshlanadi. 3 yoshgacha bo'lgan bolalarimizda faqatgina ingliz tili qo'yilgan, chunki tilini xilma-xilligini aniq qilish uchun. O'zi bog'chamiz o'zbek tilidagi bog'cha, faqat maktabga tayyorlov guruhlarimizda bitta rus tili guruhi, bitta ingliz tili guruhi ochamiz va bitta ixtisoslashgan guruh ochamiz, xudo xolasa, aynan autizm holatidagi bolalar uchun.